bu odam bilan shifoxonada tanishdim o't pufagimdagi toshlarni olib tashlash uchun operatsiya qilishganidan so'ng bir kecha jonlantirish ya'ni reanimatsiya bo'limida yotgach ertalab bemorlar operatsiyadan keyin yotqiziladigan palataga o'tkazishdi hozircha unda mendan boshqa hech kim yo'q ekan bu palata karavatlari ham reanimatsiya bo'limidagiga o'xshash yuradi ko'tarilib pasayadi tepasiga zanjirli temir xalqa osilgan ana shu halqani ushlab o'nggu so'lga burilish qaddingizni sal pal ko'tarib uvishib qolgan vujudni yozishga urinish mumkin ekan qariyb ikki kundan beri qimirlamasdan chal qancha yotganligim bois temir gardish ko'zimga najot halqasi bo'lib ko'rindi jon holatda unga mahkam yopishib gavdamni qimirlatishga urinib ko'rdim bu oson bo'lmadi a'zoyi badanim zirqirab peshonamdan sovuq ter chiqib ketdi ko'nglim behuzur bo'lib ko'zimni yumdim uni o'sha paytda olib kirishgan ekan vujudimning og'rig'i sal bosilib ko'zimni ochganimda chap tomonda qo'shni karavotda odam paydo bo'lganligini ko'rdim uni ham uch kun oldin operatsiya qilishgan ekan jonlantirishda ikki işte kecha yotibdi buni men indiniga yotgan ko'yi bir birimizga gap tashlash asnosida tanishib olganimdan so'ng bildim ungacha yana ikki oqshom har ikkimiz o'zimiz bilan o'zimiz bo'lib yotdik sizni reanimatsiyadan kechroq chiqarishibdi demak operatsiyangiz murakkabroq bo'lgandirda deb so'radim men e so'ramang murakkab bo'lganda qandoq dedi u salkam narigi dunyoga borib keldimu yo'g'e bu operatsiyani u qadar og'ir emas deb aytishadiku mana menikini bir soatga qoldirmay olib tashlashdi qiyin emas to'g'ri lekin men avval infarkt bo'lgandim shuning uchun sal qiyinlashdi operatsiya tugaganidan so'ng ham ikki soat sun'iy nafas oldiradigan moslamaga ulanib yotdim yurak qurg'uri ha deganda izga tushib ketmadi shekillida u shunday deya turib o'ng qo'lini ohista ko'tardi qoramag'iz keng uzukli barmoqlari va yo'g'on panjasi bilan karavotning tepasidagi zanjirli gardishni ushladi beixtiyor barmog'ida yarqiragan nikoh uzugiga e'tibor qildim bilmadim nega ehtimol bizning el odami nikoh uzugi taqishga u qadar jiddiy ahamiyat bermasligiga o'rganib qolganim uchunmi gapning rosti o'zim ham hu o'sha şey yigirma yil oldin uylanganimdan so'ng bir ikki oy taqib yurganman xolos tanish bilishlardan ayrimlari uzuk taqishganini ko'rganman albatta biroq bu odatda nikoh uzugi emas ko'ziga biron belgi yoki allaqanday ajnabiy yozuv tushirilgan qimmatbaho taqinchoq uzuk bo'lardi yo bu odam yaqinda uylanganmikan unday desam yoshi qirqlarni qoralab qolganku ghamshira ukol qilgani kirib xayolim bo'lindi ukolni olib bo'lib hamxona tomonga qarasam ikkinchi hamshira uning bilak tomiriga tomizg'i ulayotgan ekan qo'lini men tomonga cho'zib yotgani va kuni yoyilib xona yanada yorug'lashgani bois boyagi uzukli barmog'ini yana ham yaqinroqdan ko'rdim ko'rdimu hayratim ikki hissa ortdi iya bu qanaqasi bo'ldi deb yuborishdan o'zimni zo'rg'a tiydim sababi boya men ko'rgan nikoh uzugi bir emas ikkita aniqrog'i qo'shaloq edi qo'shaloq nikoh uzugi har ikkisi ingichka va yonma yon bir biriga yopishib turgani bois boya bittadek ko'ringan vo ajab nega ikkita uzuk umrimda bunaqasini ko'rmaganman hayolimga kelgan birinchi fikr hoy hay, nahoy xotini o'lganu uning xotirasi hurmati ikki uzukni ham taqib yurgan bo'lsa kerak deb o'yladim keyin o'zimcha bu shunchalik hayron qoladigan darajadagi hodisa emasku nima bo'pti ba'zi odamlar aziz kishidan qolgan yodgorlikni mana shunday e'zozlab yuradida degan xulosa chiqardim beixtiyor o'ylab topgan bu g'alati kashfiyotga o'zim chippacha ishonib hatto ichimda koyinib ham qo'ydim qaraya shunaqa nozik ibratli bir rusum bor ekanu shuncha paytgacha bilmagansan taxmin tavakkal bilan qilgan kashfiyotim o'sha kuni peshindan keyinroq barbod bo'ldi hamxonamning huzuriga yoshi ellikdan oshgan onaxon keldi ko'rinishdan ular o'xshash edilar shu bois singlisi bo'lsa kerak deb o'yladim bu kishi bizning zaifamiz deganidan so'ng bir qadar hayronlik barobarida ilgari qaydadir o'qigan maqolam yodimga tushdi uzoq yillar birga yashash asnosida er xotin bir biriga o'xshash bo'lib ketadi deyilgandi o'sha maqolada bu ham tabiatning mo'jizalaridan biri bo'lsa kerakda biroq shu topda men akaxonimizning yetti muchasi sog' omon zavjayi muhtaramasini o'zimcha o'ldiga chiqarib qo'yganimdan hijolatda edim shu bilan birga hamxonamning qo'shaloq uzuk taqish sababi endi yana ham qiziqroq tuyula boshlagan edi shu lahzada bu gaplarni o'qib kimdir buning izohi juda ham oddiyki xotini ikkita bo'lganda o'sha odamning deya kulishi mumkin albatta ammo qo'sh xotinlilardan birortasi ikkita qilib uzuk taqqanini ko'rganmisiz men Mi, masalan ko'rganim yo'q shunday bo'lgach o'sha kezda bunaqa fikr xayolimga kelishi juda qiyin edi ayni paytda ko'nglimning bir chetida bunda allaqanday bir sinoat bo'lsachi degan jiddiy ishtiboh ham g'imirlab turardi mavridi kelsa so'rab olarman deb dilimga tugdim mavridi esa bir necha kundan so'ng har ikkimiz ilk marta oyoqqa turib palata ichida besh o'n qadamdan yura boshlagan kunimiz keldi tanishib qo'yaylik mening ismim shamoyil dedi amaki o'sha qo'sh uzukli qo'lini uzatib kam uchraydigan ismingiz bor ekan dedim o'zimni tanishtirganimdan so'ng kasbingiz ham shunaqami yo'q kasbim oddiy shopirman shaharlararo avtobus haydayman ismimga kelsa chindan ham kam uchraydi otamiz rahmatlik mullo kamoliddin o'qimishli odam bo'lganlar eskichadan shuning uchun kitob ko'rib bolalarga g'alati ismlar qo'ygan ekan katta akam jabroil o'rtanchasi makoil mendan keyin yana bir ukam bor edi isrofil rahmatlik yosh o'tib ketdi jabroil akamdan bir gal so'ragandim aka nega ismlarimiz bunaqa deb u hazillashgan bizlarga otam farishtalarning ismlarini qo'ygan senga esa yetmay qolgan shuning uchun sen unchalik un farishtaga o'xshamading degan u shunday deb ma'yusgina kulimsirab qo'ydi qaruvli qomati oqish ochiq chehrasi baroq qoshlari sersoqol iyaklari katta katta bo'lishiga qaramay şey qisilib biroq turuvchi o'tkir ko'zlariga qarab ziyrak serg'ayrat sho'x va xushchaqchaq odam bo'lsa kerak degan fikrga bordim <laughs> shunday deb o'ylashimga sabab uning oxirgi so'zlari edi nega gunohni ko'p qildingizmi so'radim hazil ohangida shunda u birdan jiddiylashdi uh tortdi qisiq ko'zlari bilan deraza ortidagi <laughs> noma'lum bir <laughs> nuqtaga tikildi ha gunohim ko'p bo'lmasa xudoyim dard ustiga dard berib bunchalik azoblarmidi dedi u biroq gapining ohangida hasrat nolish sezilmadi chamasi u taqdiridan rozi edi bu gapni esa shunchaki xonasi kelib qolgani bois savolimga javob tariqasida aytgan bo'lsa kerak darvoqe sizning kasbingiz tergovchi emasmi mabodo darrov qilgan gunohlarimni surishtirishdan boshladingiz dedi u suhbatimiz ohangini yana hazilga burib shunda men har ikkimiz jismimizdagi og'riqni yengish holatimizdan chalg'ish uchun hazil qilayotganimizni angladim yo'q yozuvchiman to'g'rirog'i muxbir dedim ha ha muxbirmisiz muxbir xalqining ba'zisi ham tergovchiga yaqin bo'ladi qizil guvohnomasini ko'rsatib avtobusda tekin yuradi lekinam hammasi emas bir xilija haqgo'y keladi haqiqat uchun talashib yuradi siz gunohim ko'pligi uchun kasal bo'ldim deyapsiz dedim men suhbatimizni yana uning tarjimai holiga burish maqsadida men esa men esa aksincha xudo yaxshi ko'rgan bandasiga dad beradi deb eshitganman to'g'ri eshitgansiz dedi u endancha ancha jiddiylashib haligi gapimga <manyolga> e'tibor qilmang jiddiy aytadigan bo'lsam o'zimni xudo sevgan baxtiyor odamlardan deb hisoblayman allohga ming shukur bu dunyoga kelib faqat yaxshilik ko'rdim hammasidan ham alloh menga buyuk shunday bir muhabbat ato etdi aslini olganda men o'sha muhabbat tufayli tirik yuribman bo'lmasa qachonlar qazo qilib ketardim oddiy haydovchining muhabbat haqida bu qadar hayajon bilan shoirona gapirishi hayratimga hayrat qo'shdi ko'nglimda haligi sir o'sha buyuk muhabbat bilan bog'liq emasmikin degan savol paydo bo'ldi e do'stim muhabbatning qudrati cheksiz axir muhtaram shoirimiz sevgi shunday bir olovki u tikondan gul qilur toshga jonu til bag'ishlab zog'ni ham bulbul qilur deb bekorga aytmagan judayam bilib aytgan rostini aytsam chinakam kuchli muhabbat odamni boshqacha qilib qo'yadi mabodo qo'lingizdagi qo'shloq uzuk ham shu bilan bog'liq emasmi bog'liq e'tibor qilibsizda lekin buni hammayam sezavermaydi ba'zi ba'zida so'rab qolishadi izoh berib o'tirmayman bu haqda so'zlash oson emas ikki insonning uvoliga qolganman siz yozuvchi ekansiz mayli aytib beraman payti kelib biron kitobingizga qo'sharsiz toki boshqalarga saboq bo'lsin qani yuring joyingizga yotib qulayroq o'rnashib oling hikoyam juda uzun darhaqiqat shamoil akaning hikoyasi uzun goh masrur goh mungli ser ohang bir qo'shiqqa o'xshaydi men uni ikki kun tingladim sizga esa mumkin qadar qisqaroq qilib bayon etishga harakat qilaman ikkinchi trek shamoilni bolalikda o'rtoqlari sham deb chaqirishardi u paytlar hali hindlarning ram va sham degan kinosi chiqmagandi keyinroq ana shu film paydo bo'lib qishloqning guvala devor bilan o'ralgan yozgi kinoteatrida qo'yilgandi shu yerlik sham ya'ni shamoil kamoliddinov do'stlariga bu kino akang qarag'ayning nomiga qo'yilgan deya hazilomiz maqtanib yurgan faqat bizning sham hindlarnikidan farqli o'laroq sarguzashti kamroq sokin va anchayin zerikarli hayot kechirardi qishloqchilik chigit ekish g'o'za chopiq paxta terish ko'sak chuvish undan bo'shagan chog'i mol boqish xullas uning fikru zikri shoirlar maqtab she'r yozadigan hofizlar qishlog'imning tonglari go'zal deb mad etib kuylaydigan shu so'lim mavo maskanni tezroq tark etish avtomobilchi muhandis bo'lib shaharda yashash edi shu bois birinchi yili texnika institutiga o'qishga kira olmagach avtomobil maktabida o'qib haydovchilik guvohnomasi oldi o'sha yilning kuzidayoq armiyaga ketdi armiyadan qaytib yana o'qishga hujjat topshirdi yana yiqildi shahardan qaytib ketishga yuzi chidamadi avtobus saroyiga borib ishga kirdi dastlab shogird bo'ldi so'ngra shahar ichida ko'kat bozori yangiobod yo'nalishida qatnaydigan avtobusni o'zi hayday boshladi sham oilaning kenjatoyi edi ota ona ikki to'ng'ich o'g'ilni uylab uch qizni uzatib sham va singlisi ma'rifatga qolganda ulgurolmay qazo qilib ketishdi to'ng'ich akasi jabroil o'tirib qolmasin deb singlisini tez uzatdi shamga esa biroz o'zimni eplagunimcha shoshmay turasanda uka dedi sham indamadi uning hali uylanish fikru niyati yo'q o'zi biror qizni yoqtirgan emas xayolida kunlardan bir kun xuddi kinodagi adashi singari beqiyos bir sohib jomonni uchratishni va sevib qolishni o'ylaydi o'sha kun qurg'ur esa ha hadeganda kelavermadi oradan uch yil o'tib nihoyat jabroil akasi o'zini eplab oldi va ukasini chaqirib seni ham isrofilni ham bir yo'la uylayman qiz ko'r dedi ukasi isrofil ham bu orada maktabni bitirib traktorchilik qilgan hatto armiyaga ham borib kelgandi aka isrofini o'ylayvering men hali o'qishga kirishim kerak dedi so'zida qattiq turib ey bola odamlar nima deydi nima desa der yarshan shamoilning akasiga akasi tugul biron odamga aytmagan kichkinagina bir siri bor edi hali armiyaga ketmay turib bir ikki qizga nazar solgan qizlar orasida anchayin dadil anchayin sho'x santalat ismli sochi mayda o'rimli oq oh, sarg'ish bir qiz ko'ngliga o'tirgandek bo'lgandi dugonalari uni santa deb chaqirisharkan u paytlar santa barbara degan kinolarni biznikilar hali tushida ham ko'rmagandi keyin qancha yillar o'tgach o'sha kinoni hayrat ila tomosha qilish asnosida shamoyil qanie santanatning ismi ham asli kinobob bo'lgan ekanda menikiga o'xshab deb yuborgandi alqisa sham santani bir ko'rishdayoq ma'qul topib o'shani olsam bo'lar deb yurardi shaharda ishga joylashish oldidan qishloqqa kelganida uni bir gal xoli uchratib salom alik ham qilgan o'shanda santalat voy yana yiqildingizmi endi siz ham isrofil ukangiz bilan birga traktor haydaysizmi deb izzat g'ururiga tekkach sal og'rindi o'qishga albatta kiraman kirganimdan so'ng shunga sovchi qo'yaman deb ahd qildi ukasi isrofilning to'yiga kelib santalatni kelinlik libosida ko'rib ich ichida e voh deb yubordi lekin sir boy bermadi kuldi baribir traktorchiga tegibdiku qurg'ur shumtaka dedi endi men shahardan uylanaman shu qilganiga deb qo'ydi o'zicha taqdirning ajab ajab mungli mungli savdolari bo'lar ekan isrofil uch yildan so'ng terlamaga chalinib vafot etdi santalat ikki qiz bilan yigirma bir yoshida beva qoldi bu orada shamoyil kechkiga o'qishga kirgan shahar ichida avtobus haydab yurardi isrofilning yili o'tgach akasi yana eski gapni qo'zg'adi qachongacha bo'ydoq yurasan axir odamlar gapiryaptiku mayli endi uylanaman dedi shamoyil qiz ko'r bo'lmasa qiz kerakmas santalatni olaman agar rozi bo'lsa ukamning sag'irlariga egalik qilaman bu gaping ota gap bo'ldi uka dedi jabroil lekin keyin armon qilmaysanmi hozir zamon boshqa santalatni shusiz ham bolalari bilan xor qilib qo'ymaymiz o'ylab ko'r gör. o'ylab ko'rdim pushaymon qilmayman santalat rozi bo'ldi faqat shamoil akam keyin armon qilib yurmasmikan qiz olmadim deb dedi rasm rusumini qilib kichkinagina to'y o'tkazishdi birov hayron qoldi birov qoyil bo'ldi birov kuldi lekin shamoil parvo qilmadi endi santalat bilan bolalarni shaharga olib ketaman dedi joying bormi so'radi akasi hozircha ijarada yashab turishimizga to'g'ri keladi hali uy olganim yo'q dedi sham sen uka yana meni darrov yo'lga solib haydayapti deb o'ylama dedi akasi agar qishloqda yashayman desang mana bu otamdan qolgan hovli joy isrofil yashagan uy seniki men sal sabr qilib tursang uy solib chiqib ketaman siz yashayvering men qishloqqa qaytmayman baribir dedi sham sen uka uch to'rt miri yiqqan bo'lsang shahardan bir beminnat boshpana qilishni o'yla yanayam kamga qo'shamiz ana makoyil akang bor makoyil akasi qishloqda montyorlik qilar ismi o'rischaga yaqin bo'lgani uchunmi yo o'zi tabiatan qoni quyuqroqmi ko'p ichardi to'y kuni ham hammadan oldin to'y bo'lib xizmat o'rniga nuqul ukasiga goh nasihat goh hasrat qilish bilan andarmon bo'lganini bilgani ham yo'q sen uka shaharga ketib to'g'ri qilyapsan qishloqda qolsang menga o'xshab alkash bo'lib ketarding lekinchi shaharda yurib quruq bo'lib ketmagina tushundingmi borganimizda bundoy oyoqni yozib ziyofat yeb qaytaylikda xursand bo'lib shaharda ukamiz bor ekan deb to'y uchun berilgan ikki haftalik mehnat ta'tili ko'z ochib yumguncha o'tib ketdi shirin damlar tez o'tar ekanda deb o'yladi sham chindan ham kuyovlikning bir ajib farog'atli halovatli lazzati bor ekan shuni o'ylab shamoil kuldi galvars mana shu choqqacha uylanmay yuribman gap bu yoqda ekanku garchan shamoil mabodo qiz olganimda boshqacha bo'larmidi deya bir qur bir zum o'yladi nikoh oqshomida keyin bu 'yni miyasidan sitib tashladi o'zim yaxshi ko'rib oldimku gap qiz yo juvon olishda emas gap yaxshi ko'rib olishda de, dedi marhum ukasining xotirasiga yana bir bor duoyi fotiha qildi go'shangiga kirishdan oldin meni kechir uka ke, dedi har qalay jigar go'shalaring bag'rimda ekanligidan ruhing shod bo'lar deb o'yladim so'ngra santalat bilan saharga qadar suhbatlashishdi santalat o'sha savolini yana berdi keyin pushaymon qilmaysizmi yo'q hech qachon keyin to'shakda santalatning qaynoq quchog'ida u so'ramagan talab etmagan bo'lsa ham shavq ichra qasam ichib yubordi shunday suluv shunday shirin shunday momuq xotinimga endi xiyonat qilsam til tortmay o'lay qasam ichmang qasam yomon bo'ladi dedi santalat keyinroq shamoilning o'zi ham hayron bo'ldi o'shanda nega <laughs> unaqa yomon qasam ichdima nahotki santalarning mehri muhabbati shu qadar kuchli shu qadar qaynoq bo'lganidan munday erib ketgan bo'lsam gap nimada yoki gap shamoil uchun go'zallikda tanho bo'lgan santa xotinining shamoil avvaldan mehr qo'ygan o'sha sunbul soch santalatning maydagina sepkil toshgan yuzlariyu tip tiniq osmon singari moviy ko'zlaridami va yo uning voye buncha yomon bo'lib ketibsiz shaharda yurib degan istig'noli ingranishlaridami bu beozor koyishni eshitgan shamning bexosdan yuragi shuvillab ketdi oh zirak, shumtaka sizda deb o'yladi santalat nimani sezishi mumkinligini esa faqat o'zi bilardi shahardagi ijaraxona egasi yoshi 35 40ni qoralab qolgan margarita uning yaqinda uylanajagini eshitib quvlik bilan kulim suradi va tajribang bormi yana nikoh oqshomida bizni uyaltirib qo'ymagina deb so'radi sham anorday qizardi yo'q dedi qo'ysangchi shofyordan er bo'lmaydi ofitsiaнkadan xotin deganlariday mingtasi bilan yurgandirsan sham bosh chayqadi o'sha lahzada o'zining ham ichiga g'ulu tushgandi santalat yosh bo'lsaham er ko'rgan juvon uning to'shagiga kirib yosh bolaga o'xshab uquvsizlik qilib o'tirsama yana ustimdan kulmasmikan hu bir zamondagi kabi shuni o'ylab shamoil soddalik qildi uyatli bir xatoga yo'l qo'ydi margaretaga qisinib qimtinib tajribam yo'q bemalol bo'lsa o'rgating dedi margarita ko'zini suzib kuldi voy sho'rim rostdan ham g'o'rmisan hali nima qilsam bo'ladi a seni bu ahvolda komsomol o'sha paytlar yoshlarning ana shunaqa nomdagi uyushmasi bo'lardi sha'niga dog' tushirib qo'yasanku bo'lmasa gap bunday anavi alkash erini aytyapti uxlaganidan so'ng xonangga kiraman qani bir imtihon qilib ko'raychi zora biron umid chiqsa yarim tunda sham ustiga tashlangan hirsday gavdaning og'irligidan uyg'onib ketdi qani davay darsni boshlaymiz dedi margarita vujudini achimtir ter va og'zidan allaqanday arzon sifatsiz ichimlik hidini anqitib sham harchand urinmasin xozaykaning so'lqillagan quchog'idan olmadi uyalma uyalgan oshdan quriq qoladi derdi hiringlab jon qani mundoq yotchi ana endi mundoq tur ha <laughs> yasha ish degan mana bundoq bo'ptida oradan yillar o'tdi shamoil ana o'sha sharmandali tunni uyat va alam bilan eslab yuradi sirdosh do'stlariga armon bilan so'zlab chindan ham zo'r bo'lgan ekanmizda deb qo'yadi nega deb hayron bo'ladi do'stlaridan biri qassoblik qilib boyvachcha bo'lgan qosim haligi margarita shunaqa isqirtmidi yo'q deydi shamoil gap boshqa yoqda men o'shandan keyin nikoh oqshomida o'zimni xuddi avval hojatxonaga teshigidan pastga yiqilib tushib keyin gulzorga kirgan odamning holatida his qildim misoli bog'da gul uzayotirmanu vujudimdan najosat hidi anqayotgandek obbo sene harif ekansanu buning nimasi yomon mana men mamlakatda yashaydigan hamma millatdan ko'rdim har gulning o'z hidi bo'ladi oshna hayot lazzati ku bu odam o'ziga yoqqan ovqatni yeydiku axir shamoil og'rinib qosim bilan bu mavzuda tortishish behuda ekanini anglab jim qoladi nikoh oqshomida esa santalatning koyinishidan so'ng o'g'irlik ustida qo'lga tushgan boladek kalovlanib qolgan va soddalik qilib yomon bo'lib ketganim yo'q faqat bir marta bir xotin yo'l o'rgatgan edi deb qo'yadi santalat avval undan arazladi yig'ladi tasavvur eting yigit tushumagar nikohning birinchi oqshomidayoq xiyonatini tan olib o'tirsaya shunaqaligingizni bilsam tegmasdim deb yig'ladi santalat bo'ldi bas endi zinhor xiyonat qilmayman dedi sham santalatga eshittirmasdan o'ziga o'zi qasamyod qildi minbat suyuq ayolning qo'lini ushlasam qo'lim sinsin nafsdan birini aytganda shamning hayotida o'z ixtiyoridan tashqari yuz bergan o'sha arzimas xato uchun bu qadar kuyinishi tasodifiy hol emasdi otasi mulla kamoliddin oddiy dehqon bo'lsada taqvodor kishi edi otamdan menga mol mulk meros qolmadi derdi u padarimning menga qoldirgan yakkavi yagona merosi ana, ana. tokchida turgan ko'k baxmalga o'roqli kitob qur'oni karim o'zi besh vaqt namozni kanda qilmay o'tgan bo'lsa da mulla bolalarini toat ibodatga majbur etmagan har qalay lo iloha bilan alhamduni o'rgatgan ularga halol haromni farqlash lozimligini mudom uqtirib kelgandi sham oxirgi farzand bo'lganimga otam sho'rlik mening tarbiyamni takomilga yetkazishga ulgurmagan ekanlarmi yo <laughs> o'zim shayton qutquvsiga dosh berolmadimmi deya ancha o'ksinib yurdi zora <laughs> shu bilan o'sha gunohim yengillasa deya ko'proq savob ish qilishga urindi hali shahar <laughs> ichida qatnaganida ham keyinroq shaharlar aro avtobus hayday boshlaganidan so'ng ham u qari qaritan kishilardan kira haqqi so'ramas ayrim yosh yalanglar ham pulim kamroq edi deb qisinsa tortishib o'tirmasdi shuning uchunmi yaratganning o'zi mudomuni balo qazolaru kasofatlardan asradi bir avtobusning o'zida million kilometrdan ziyod yurib bir marta ham avto halokatga uchragani yo'q to'ydan so'ng u shaharga qaytib birinchi qilgan ishi ijaraxonani almashtirish bo'ldi margarita hayhaylab qoldi e qayoqqa borasan shunaqa bemalol joyni tashlab xotiningni olib kelib yashayver yuramiz dugona bo'lib dedi sham kvartira bozoriga chiqib xudojoy bir yolg'iz kampirni topdi uyi tor bo'lsa ham ko'ngli keng ekan puling ham kerakmas bozor o'char qilib tursang bas dedi sham bilan santalat kampirga tuqqan onalaridek qarashdi kasallanib qolganda gulday parvarishlashdi kampir o'lar chog'i uyini shamga vasiyat qilib ketdi bir muddatdan so'ng ustiga pul to'lab uyni ikki xonaliga almashtirishdi yangi xonadonga ko'chgan oylarida santalat o'g'il tug'di dunyoda shamdan baxtliroq odam yo'q edi xudoyimga behisob shukur dedi u gunohimni kechiribdi o'shanda u o'ttiz yoshga kirgandi oralig'i salkam ming chaqirim keladigan urganch shahriga qatnar yo'l bo'yi shirin xayollar surib xudo menga ham bir o'g'il berarmikan yo anavi ayg'iroshnam qosim singari nuqul qiz ko'rib o'tib ketarmikanman deb o'ylardi qosimning yetti qizi bor edi shamzimdan qosim shahvatga berilgani bois o'g'il tug'dirolmayotgan bo'lsa kerak deb o'ylar parvardigor meni ham shu tariqa jazolasa ya deb qo'rqib yurardi o'g'il ko'rgan kuni shodlik og'ushida aytib yuborgan gapini ham keyinroq shakkoklikka yo'yib ming bor pushaymon qildi rahmatlik otasining <imitation> o'gitlarini esladi parvardigor bandasini turlicha sinaydi birovni omad baxt berib ya'ni molu davlatga mansab martabaga yaxshi oila va farzandlarga erishtirib sinovdan o'tkazadi boshqa birovga esa dard kulfat berib imtihon qiladi odam bolasi hamma vaqt shukronalik bilan sabr toqat etishi zinhor hovliqib ketmasligi kerak eh men gumroh banda salgina bir chimdimgina sinovga dosh a deb o'kingandi bu o'kinchining og'riqli bir sababi bor edi o'g'li olti oylik bo'lganida boshiga og'ir kulfat tushdi uchinchi trek o'sha kuni shamoil toshkentga odatdagidan kechroq qaytdi kech kuzak havo sovuq yo'llar sirpanchiq edi urganchdan chiqayotgan paytidayoq yo'lovchilarni ogohlantirib qo'ydi sal sekinroq yurishga to'g'ri keladi zerikmay bemalol o'tirasizlarda e qisinmang yoshuli ertaga peshingacha sog' salomat yetkazib borsangiz bo'ldi dedi shundoqqina orqasida birinchi qatorda o'tirgan o'rta yoshli ayol shamoil oyna orqali unga birrov nazar tashladi bozorchi xotinlardan shekilli boya yukxonaga ancha muncha yuk joylagandi yuzi tanish yonidagi qizi bo'lsa kerak ertalabga qolmaymiz nasib qilsa dedi shamoil yo'l uzoq shu bois dastlab shogirdi sho haydarga rulni berdi kech tushib kimsasiz cho'l bag'rini kesib o'tishayotganda rulni o'zi qo'lga oldi sen endi damingni olgin tunda hali yana haydaysan dedi shogirdni u yaqinda olgandi shohhaydar shaharlik bir qarasang sho'x hazilkashu aslida soddagina yigit yetim o'sgan ekan u ham o'ziga o'xshab oldin to'rt yilcha shahar ichida avtobus haydagan hali uylanmabdi qizim bo'y yetgan bo'lsayedi o'zim kuyov qilardim dedi shamoil afsus to'ng'ichim endi to'rt yoshga qadam qo'ydi shoh haydar hazillashdimi yo azbaroyi soddaligidan jiddiy gapirdimi bo'y yetguncha kutib tursam bo'lmaydimi e yo'q dedi shamoil kulib ungacha boboy bo'lib qolasanu qizimni cholga bermayman shunday dediyu bir zumdan so'ng xayolidan xudo xohlagani bo'ladi degan o'y o'tdi keyin ich iç ichidan o'zini koyidi hech qachon hukm qilib gapirmasligim kerak xudoning qahri keladi qizimning peshonasiga nima yozilganini bilmaymanku nogahon bir tulki yo'lni kesib o'ta boshladi sal imilladimi mashinaning tagiga tushib ketadigandek bo'ldi shamoil tormozni bosdi o'tib ketsin tulki yo'lingni kessa omad keladi deyishadi tulki o'tib ketdi ammo nimadir qarsillab tekkandek bo'ldi shamolining yuragi zirq etdi tosh bosdimmi nima balo deb o'yladi sekilladi xayriyat mashinaning yurishi ravon lekin nima qarsillaganini anglolmadi yuragida og'riq turdi qo'rqdimmi nimadan tushunmadi keyinroq bildiki xuddi o'sha damda xotini santalat mashinaning tagiga tushgan yo rabbino odamga ayon bo'ladi deyishgani rost ekanda deb hayratlanib yurdi u keyinchalik hozir u yo'lda hech narsadan xabari yo'q mashinani bir maromda yeldirib ketyapti qosh qoraydi tevarak had hududsiz cho'l magnitafonda komiljon otaniyozovning borsam o'ldirarlar bormasam o'lam ashulasi yangrab turibdi shamoil xayollarga berildi nogahon urganchdagi karvonsaroy xizmatchisining kechagi gapi yodiga tushdi yoshilliq xorazmga qatnayotganingizga qancha bo'ldi deya so'rab qoldi o'sha qariya bir yilga yaqinlashdi nima edi deya savolga savol bilan javob qaytardi shamoil qachongacha Ka karvon saroyda tunaysiz shu yoqdan ham biron xotin olib qo'ysangiz bo'lmaydimi demoqchiman-da. qachon kelsangiz uy joy issiq ovqat issiq to'shak tayyor he yo'q, nima deyapsiz toshkentda xotin bola chaqam bor dedi shamoil qiziq ekansiz toshkent qayoqdayu uzoqqa qatnaydigan shopirlarning hammasi shunaqa qiladi biz boshqacha shopirmiz deydi bu suhbatga yakun yasab shamoil oradan yillar o'tgach o'sha kuni hazilkash otaxonning og'ziga xudo solganmidiya deb o'ylab yuradi shu topda yo'lda keta turib esa santalatni mingta xotinga almashtirmayman uning mehri judayam bir bo'lakcha deya shirin orziqdi uyga yetib borgach har galgidek ehtiros bilan to'shiga bosishini ko'z oldiga keltirdi shu safar har qachongidan ko'ra ham qattiqroq sog'ingandekmana deb hayron bo'ldi yo'qsa bag'ridan chiqib ketganidan beri ikki kun o'tdi xolos kulgisi keldi uylanganimga besh yil bo'ldiyu sira to'ymayman nega bunaqa ekan yo kechroq uylanganim uchunmi shu o'y barobarida santalatni ilk bor ko'rgan kunini to'y bazmini nikohning birinchi oqshomini oralarida kelinning beozor hazili bilan boshlanib hay demasa qo'ydi chiqdi bilan yakunlanishiga ozgina qolgan suhbatni hadik maroq so'ngra esa naqadar shirin taassurotlar ila kechgan damlarini esladi nogahon o'ziga santalatning o'rnini biron bir boshqa ayol bosishi mumkinmi mü? degan savolga aniq javob berdi yo'q albatta keyin hayron bo'ldi nega shunaqa savol ko'nglimga keldi keyin yana o'zidan so'radi men santanatni sevib oldimmi bir ko'rgandayoq sevib qolganmidim sevgi degani nima o'zi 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 uz bilganicha javob berdi sevgi bu yulduzing yulduziga to'g'ri kelishi xo'sh agar santanatning yulduzi yulduziga to'g'ri kelmaganda nima qilarding axir bir ko'rishda odamning ichidagini bilib bo'lmaydiku men baribir uni bir umr e'zozlab boshimga ko'tarib yurardim shunday shirin shunday asal bolalar tug'ib bergani uchun keyin u bolalarini santalatni o'z panohida asrashni so'rab xudoga iltijo qildi men yo'lda yurgan bir yo'lovchi bo'lsam sendan boshqa kimga tayanaman ey yaratgan egam dedi yana ham shukronalik bildirdi alhamdulilloh o'zing mening g'amxo'rimsan ana shu shukronalik barobarida u alloh ayni shu kuni shu lahzalarda ham uning g'amini yeganini hali bilmasdi albatta buni u oradan ancha vaqt o'tgandan keyin anglaydi vo Va hayrato voqealarning bir biriga shu qadar bog'lanib ketganini qaranga ey qudratingga tasanno rabbim deya zikr etadi buxorodan o'tganlaridan keyin yo'l quruq ekan tezroq yurishdi haytovur saharda toshkentga ke kirib kelishdi shoh bekatda to'xtab eshikni ochgach shamoilning yuragi xijil torta boshladi iltimos tezroq tushinglar dedi umrida birinchi marta bu boya yuragim og'riganning kasri dedi o'ziga yurakni asrashim kerak onam rahmatlik yurak kasalidan ketganlar shopir aka shaharning qaysi tomoniga yurasiz deb so'radi orqada haligi bozorchi xotinning yonida o'tirgan qiz shamoil o'girilib ilk bor qizning yuziga razm soldi o'n to'qqiz yigirmalarda qora qoraqosh qora ko'z iye bu boyagi xotinning qizi emas ekanda xotin tushib ketdiku deb o'yladi shamoil qo'yliqqa boraman nima eydi singil deb so'radi u unda men ham o'sha yoqqa şey borsam bo'larmikan bozor yonida tushar edim maylingiz dedi shamoil hamma tushib bo'lgach shahar ichi bilan qo'yliqqa jo'nadi yo'l yo'lakay chilonzorda shoh haydarni uyiga tushirib ketdi avtobusda o'zi va boyagi qizdan boshqa hech kim qolmadi qo'yliqda bozor qilasizmi singil deb so'radi shamoil xayolida bu qiz bozorchiga o'xshamaydiku degancha yo'g'a shu yerda biz tomonlik guruch sotadigan birsi bor o'shani izlab kelayotirman o'zim tayyorlov kursiga ge kirgani keldim ha dedi shamol lekin hali vaqtli ku bozorda odam bormikan kutib turarman shu qorong'ida ya havo ham sovuq siz singil yaxshisi bizning uyga kirib kelinoyingiz bilan birga bir piyola choy ichingda keyin bozorga boring hali soat to'rt ma'qulmi yo'q hay ku dedi qiz kız. qiziqmisiz noqulaylik bor ekanmi musofir ekansiz notanish shaharda darvoqe avval ham kelganmisiz toshkentga ke? yo'q birinchi kelishim ana ko'rdingizmi demak shaharni yaxshi bilmaysiz tortinmasdan biznikiga yuravering keyin men o'zimmi xotinimmi guruch bozorini ko'rsatib qo'yamiz xo'pmi qiz indamadi u hamon ikkilanardi uyimiz shundoqqina bozorning ro'parasida dedi yana dalda berib shamoil ellik qadam avtobusni to'qqiz qavatli uyning biqiniga qo'yib padyezdga kirishdi shamoil eshik qo'ng'irog'ini bosdi ha deganda eshik ochilmadi qattiq uxlab yotishibdi shekilli deb eshikni o'zining kaliti bilan ochdi ichkariga kirib hayratdan lol turib qoldi chiroqlar yoniq uch bolasi bir xonada ikki qizi uxlab qolgan beshikdagi o'g'ilchasi esa yig'layverib holdan toygan shekilli sekin sekin ingranib yotar santalat esa yo'q edi azbaroyi kalovlangan shamoil dahlizda turgan qizga kiring deyishni ham unutdi u xonadan bu xonaga tentirab xotinini axtardi topolmadi keyin qiya ochiq eshik ortida ikkilanib turgan qizga ko'zi tushib kiring singil kiravering bu bolalarning onasi sutga chiqqan shekilli ammo bu gapiga o'zi ham ishonmadi sutchining kelishiga ham kamida bir soat bor qolaversa santalat sutga chiqqan bo'lsa ko'chada uchrashishi kerak edi qiz kirdi odam tovushini his etgandanmi chaqaloq qattiqroq ingrandi qiz ziyrak ekan voy bola ko'karib ketibdiku deya beshik tomon otildi shamoil ham shoshib beshik tepasiga keldi a nima bo'pibti sog'mi dedi hovliqib Shu shulasada yuragi nimanidir sezgandek bo'ldi uyga bosqinch tushib santalatni bir balo qilib ketdimikan degan vahima o'tdi ko'nglidan och qolib yig'lab charchabdi dedi qiz hozir men hozir ana anavu yerda ovqati bo'lish kerak dedi shamoil shosha şa, pisha oshxona tomonga yo'nalib zum o'tmay sut to'ldirilgan so'rg'ichli shisha ko'tarib kirdi mana qiz shishani ushlab ko'rdi muzdayku buni isitish kerak hozir hozir dedi shamol yana oshxona tomonga chopib hozir issiq suvga solamiz u sutli shishani isitib kirganida qiz bolani beshikdan yechib qo'liga olgan lekin bola hamon ingranar edi hozir hozir ena ovqati keldi dedi qiz shishani qo'lga olib so'rg'ichni bolaning og'ziga tutar ekan bola so'rg'ichni yutoqib so'ra boshladi achqab kap, da dedi qiz bu orada shamoil katta qizining boshini silab uyg'otdi tur tura qol ona qizim qiz kız yig'lamsirab uyg'ondi otasini ko'rib sal tinchlangandek bo'ldi ayang qani ayang deb so'radi hovliqib shamoil ayam ketdi magazinga nonga ketdi deya chuldiradi qiz shamoilning yuragi shuvullab ketdi nonga chiqqan bo'lsa kechqurun chiqqan ko'chada bezoriga uchradimi birontasi pishoqlab ketdimi men hozir singil singiljon siz bir pasgina qarab turing men zuv etib ko'chaga chiqib kelay shunday deb ko'chaga yugurdi hali ochilmagan do'kon atroflarini izlab bozor darvozasi yonigacha bordi biron iz topolmadi hafsalasi pir bo'lib qaytib keldi telefonga yopishdi melisaga xabar qilish kerak Ikilenip, dedi negadir bir zum ikkilanib Qo'shinlardan so'ramaysizmi dedi qiz u ham qandaydir ko'ngilsiz hodisa yuz berganini his etib turardi qo'shnilar bilmasau qo'shnilar bilsa bolalar bu ahvolda yotmasdi dedi shamoyil nol ikkiga aytish kerak aytingda bo'lmasam dedi qiz u shamoyilning sarosimaga tushib nima qilarini bilmayotganini ko'rib turardi ha ha aytaman dedi shamoil qo'llari qaltirab telefon gardishini aylantirar ekan to'rtinchi trek hali urganch toshkent avtobusi qizilqum sahrosi bag'rini kesib olg'a intilayotgan shamoyil yuragida nogahoniy og'riq sezib buning sababini anglay olmay hayron bo'lgan nim qorong'i paytda toshkentdagi o'n oltinchi shahar shifoxonasining shoshilinch jarrohlik bo'limiga ahvoli o'ta og'ir bir bemor ayol yotqizildi yuragi hozirgina to'xtab qoldi dedi uni olib kelgan tez yordam shifokori apparatga solib urinib ko'rsak ishlab ketarmikan tezroq tezroq dedi navbatchi jarroh yuragini uqalash sun'iy nafas oldirish kerak ayni shu payt tashqarida allaqachon hozir bo'lgan militsiya xodimi tez yordam haydovchisini so'roq qila boshladi qayerdan olib keldinglar nima bo'libdi ey aka falokat bo'ldi o'zim urib yubordim katta ko'chani yugurib kesib o'tayotgan ekan men ko'k chiroqni yoqib sirenani chalib ketayotgandim yo'lning yarmini kesib birdan orqaga yurib qolsa bo'ladimi kim ekan manzili aniqmi manzilini kim so'rabdi deysiz shartta to'xtab mashinaga ortdiu bu yoqqa olib keldik u holda nol ikki bilan nol uchni ogohlantirib qo'yishingiz kerak hoynahoy uydagilar ham bexabardir ishqilib xudo deb turing tirik qolsin aka yo'qsa sizga ham oson bo'lmaydi e xudo yarim soat qirq daqiqalardan so'ng ichkaridan jarrohlardan biri chiqdi tez yordam haydovchisi unga ko'zlarini jovdiratib qaradi qalay aka tirikmi ha hozirgina yuragini qayta ishlatdik lekin hali o'ziga kelgani yo'q g'alavera kelmasa ham kerak miyasi qattiq chayqalgan orqa miya latiygan bel qo'l oyoqlar singan jon aka chorasini ko'ringlar ha <ghal> ha albatta dedi de jarroh yigit Dar haqiqat shifokorlar hamma chorani ko'rishdi tegishli barcha muolajalar qilindi biroq biroq ayol tun bo'yi ham ertasi ertalab ham o'ziga kelmadi tushga yaqin navbatchi shifokorni tashqariga chaqirishdi bemorga odam kelibdi de ko'raman deyapti kallasi bormi nimasini ko'radi dedi jig'ib yiron bo'lib navbatchi shifokor ahvoli bu bo'lsa tushunmadingiz dedi hamshira kelgan odam izlagan ayoli shumi yoki yo'qmi shuni bilmoqchi bu kishini ko'chadan olib kelishganku ha shunaqami mayli xalat bering kirib qarasin ko'ruvchi kirdi bemorning hamma yog'i bog'lab chandib tashlanganiga qaramasdan darrov tanidi santalat jonim nima bo'ldi santalat ko'zingni och ayasi dedi ovozi hirqirab hozir u kishi hech narsani eshitmaydi dedi shifokor koma holatida ahvoli og'ir jon aka doktor aka tuzatib bering bir umr xizmatingizni qilay molim molim yetmasa jonim sadaqa tuzating aka mening ismim shamoil shamoil kamoliddinov xorazmga avtobus haydayman nima dori kerak bo'lsa ayting yerning tagidan bo'lsa ham topaman nima qilsangiz ham tuzating aka jon aka 3 ta norasiyda bolam bor shular yetim qolmasin qo'ldan kelgan hamma ishni qilyapmiz lekin hozir bir narsa deish qiyin shamoil yig'lab yubordi endi tashqariga chiqing bu yerda uzoq turish mumkin emas shamoil tashqariga chiqdi dahlizda u yon bu yon yurdi har o'tgan shifokor va hamshiraning yuziga najot izlab tikildi ulardan biri professorimizga uchrang dedi xonasini ko'rsatdi shamoil kirdi o'rta yoshli istarasi issiq odam ekan xudo desang nasib bo'lsa ko'rmaganday bo'lib ketadi de. dedi u lekin avval biz keyin siz ancha muncha mashaqqat chekishimizga to'g'ri keladi nima xizmat bo'lsa ayting qilaman dedi shamoil yo'q siz tushunmadingiz uka xizmatni xotiningizga qilishga to'g'ri keladi u hali beri o'ziga kelmasligi kelgandan so'ng ham nogiron bo'lib yura olmay qolishi mumkin cho'loq bo'lsa ham mo'loq bo'lsa ham ish qilib sog'aytirib bering aka jon aka dedi yana yig'lamsirab shamoyil siz endi diydioni yig'ishtiring dedi professor qovog'ini uyib endi iroda va sabr kerak ey xudojon sabr bardosh bergin menga deya iltijo qildi shamoyil kun bo'yi shifoxonada sarg'ayib o'tirdi shifokorlar endi boravering ertaga kelasiz deganidan so'ng u horib charchab tushkun ahvolda uyga keldi mehmon qiz o'g'ilchasini ovqatlantirayotgan ekan ikki qizi undan begonasirab g'inshib o'tirishibdi topdingizmi dedi qiz ha shifoxonada ekan mashina urib ketibdi sho'rlik kechki payt nonga chiqib ko'chani kesib o'tayotganda mashina urgan topishibdimi kim urgan ekan tez yordam o'shaning o'zi darrov shifoxonaga olib borgan ahvoli yaxshimi og'ir qiz unga hamdardlik bilan qaradi keyin qarab, "Men ozgina ovqat pishirib qayvadim suzaymi dedi shamoil shu vaqtda tomoqdan ovqat o'tarmidi demoqchi bo'ldiyu mehmon qizning sazasini o'ldirgisi kelmadi qiz dasturxon yozib ovqat suzdi bolalar xarxasha qilib bezoringizni chiqarib yuborgandir dedi shamoil yo'g'a biram muloyim bollar ekan faqat sal begona qilishdi o'zingiz ham ovqatlaning singil dedi shamoil man qizlar bilan birga yamadim endi javob bersangiz men aytsam eh esim qursin o'zimning tashvishim bilan ovora bo'lib sizga bozorni ko'rsatish ham yodimdan chiqib ketibdiku hozir borsak toparmikanmiz furish tanishingizning ismi nima guljahan bo'lmasa hali tamom qorong'i tushgan emas men borib bozorni surishtirib topib olib kelaman keyin birga ketasizlar darvoqe sizning ismingiz nima shu choqqacha so'ramabman ham ulbb man bormasam siz uni danib bilasizmi ekan bir amallar biramallarman topolmasam ertaga toparmiz buguncha shu yerda mehmon bo'lasiz voy man qalolmayman bilmagan joyda uyat bo'ladi siz singil qo'rqmang ko'nglingizga yomon fikr kelmasin men avtobusning ichida yotaman ertaga shoh haydar kelsa reysga boshqa birov bilan qarovchi topaman maylimi bir kecha minggacha bo'lmas xo'pmi jon singil qiz ko'ndi u ahvolni tushunib shamoilning gaplari samimiy ekanini anglab turardi shamoil bozorga ketdi bir soatlarda qaytdi qizning hafsalasini pir qildi guljahon opa shu bugun peshindan so'ng urganchga ketibdi uch to'rt kunda keladi deyishdi ey voy endi nishataman dedi qiz mayli ertaga bir chorasini topamiz agar maqsad e, institutga borishingiz kerak bo'lsa o'zim olib boraman hozircha bolalarga qarab turing men avtobusga ketdim ertalab shamol eshikni o'z kaliti bilan ochmadi qo'ng'iroqni bosdi ullibibi ochdi choyni tayyorlab qo'ydim yuzingizni yuvib ichib oling dedi salomdan so'ng siz ham keling Men ballar uyganmay tagliklarini yuvib tashlayin demadim shamoilning ko'ksiga iliq bir epkin urilgandek bo'ldi bekorga ovora bo'lmang singil men o'zim voy qo'ysangiza erkak odam tagi a mana ovoragarchilik yo'q ukalarimnig tagligini yuvib o'rganib yetganman. bular ham uka singlimda e aytingchi bu singil ukalaringiz bilan tanishdingizmi otlarini bildingizmi uni qizingiz ziyrak ekan hammasini aytib berdi o'zi nozijon kichkinasi lala ekan o'g'lingiz ismoil ha nozijon qizimning esi kirib qolgan bir fursatdan so'ng shoh haydar keldi shamoil ahvolni tushuntirdi sen uka moshinani minib garajga bor iloji bo'lsa reysga boshqa avtobus qo'yishsin men endi besh o'n kun chiqaolmasam kerak boshliqqa ayt o'z hisobimdan hozircha o'n besh yigirma kun ta'til berib tursin ahvolni tushuntirgin bolalari yosh deb ayt xo'pmi keyin qarindosh urug'ingdanmi begonami biron ayol topishning ilojini qil bolalarga qarab turish kerak pulini beramiz ho'pmi shohaydar bir muddat o'ylab turgach bolalar uyiga berib tursangiz bo'lmasmikan dedi shamoil tutaqdi o'ylab gapiryapsanmi uka mening bolalarim bolalar uyda yashaydimi otasi xudoga shukur onasi tirik bo'lib sen menga aql o'rgatmay aytgan ishini qil haqqini to'layman shu yerga kelib uyda qarab tursin xo'pmi shohaydar mayli dedi avtobusni minib ketdi shamoil yana shifoxonaga jo'nadi ulli bibiga tushdan keyin qaytib kelaman institutni surishtiramiz dedi keyin nimadir esiga tushib o'zi qaysi institutga kirmoqchisiz deb so'radi to'qimachilik institutini tayyorlov bo'limiga e bu institut o'n oltinchi shifoxonaning yo'li ustidaku kirib so'rab kelaman deb ketdi shu ketganidan qosh qorayganda keldi tushkun haliyam og'ir dedi o'ziga kelgani yo'q ullibing ham hafsalasini pir qildi to'qimachilik instituti tayyorlov bo'limiga qabul tugaganiga o'n kun bo'libdi o'qish allaqachon boshlanib ketibdi ullibibi ishonqiramadi buni sizga shamoil ertaga o'zingizni olib boraman yana gaplashib ko'raylikchi ehtimol bir iloji topilar dedi kechki ovqatdan so'ng darvoqe ulibibi pazanda ekan yana bir shirin taom pishirib qo'yibdi shamoil siz singil bolalar bilan yoting men o'rtoqlarimdan birinikiga boraman dedi uyingizga begonani qo'yib o'zingiz sarson bo'lib yurar ekansiz da shu yerda qolavering dedi ulli bobi u endi shamoldan yotsiramas uning iymonli kishi ekaniga ishonch hosil qilgandi mayli ishqilib ko'nglingiz to'q bo'lsa singil men xudo bexabar odam emasman deya uni yanada tinchlantirdi ulli bobi idish tovoqlarni yuvib oshxonani yig'ishtirgach yana kir yuvishga kirishdi kunduz kun bo'yi alimda uxlatdim ismailni dedi u o'sha kuni beshikdan zada bo'lgan ekanmi sira yotmadi shuning uchun ho'ltayliklari yig'ilib qoldi shamoil yoshgina qizning bu qadar sarishtali ekanidan hayratga tushdi xudo baxtini ochsin ishqilib deya duo qildi aksiga olib ertasiga u ishi yana yurishmadi institutning tayyorlov bo'limi dekani iltimosni rad etdi yo'q yo'q sira ham iloji yo'q ro'yxatlar yopilgan o'qish boshlanib ketgan endi bu masalani rektor tugul ministr ham hal qilolmaydi qonun qoida hamma uchun bir siz yana bu qiz yosh bolasi bilan o'qishga kirmoqchi deb o'ylamang dedi ismoilni ko'tarib turgan shamoil bu bola anavi ikki qiz ham meniki xotinim kasal bo'lgani bois singlim bilan birga ularni ham olib kelishga majbur bo'ldik dekan kutilmaganda g'alati maslahat berdi xotiningiz kasal bo'lsa singlingiz yozgacha jiyanlariga qarashib yo'l yo'lakay yaxshi tayyorgarlik ko'rsin nasib etsa yozda birinchi kursga kirib ketadi tayyorlovga hojat ham qolmaydi shamoil kulimsirab ulibiiga qaradi nozijon bilan bolaning qo'lidan ushlab turgan qizning ruhi tushkun xayoli <laughs> <laughs> boshqa <laughs> tomonda edi shamoilning savolomiz qarashi ma'nosini anglamadi voy endi nishataman dedi tashqariga chiqishgach yig'lamsirab ulib o'tgan yili kelolmab edim endi kechikib o'tiribman niyat qilgan bo'lsangiz baribir kirasiz singil dedi shamoil bu yil bo'lmasa kelasi yil unda institutni kampir bo'lganimda bitkazib chiqamanku dedi mayuslik bilan qiz balkim boshqa biron institutni ko'rarsiz dedi shamoil yo'q shuna kiraman deb ahd atmadim -at unda qaytib ketasizmi yozda kelasizmi bilmasam yana kelishga yuborishmasau guljahon opa kelsaydi u kishi bilan maslahatlashib biron joyda ishlab turarmidim anavi boya domla aytgan maslahatga nima deysiz singil deb so'radi shamoil agar ma'qul desangiz men haqqini to'lar edim kelinoyingiz o'n besh yigirma kunda tuzalib qolar kelganidan so'ng ham qarashib yurardingiz tayyor boshpana menga bir singildek bo'lib qoldingiz yo'g'ey dedi qiz keyin bir lahza o'ylab mayli guljahon opa kelguncha qarashib turing ungacha siz ham biron enaga toparsiz dedi shunisiga ham rahmat baraka toping dedi shamoil keyin ular hammalari birgalashib shifoxonaga yo'l olishdi xudo mehribon santalat o'ziga kelgan bo'lsa bolalarni ko'rib ko'ngli tinchlansin deb o'yladi shamoil ammo afsuski xotini hamon behush ekan nima qilamiz endi doktir aka deb so'radi shamoil yana professorning oldiga kirib sabr qilamiz dedi professor biron o'zgarish bormish qilib unga iltijoli qaradi shamoil ochig'ini aytavering professor unga dalda berdi o'rnidan turib kelib yelkasiga qo'lini yel qo'ydi umid bor dedi so'ngra chunki muhimi yomon tomonga o'zgarish yo'q bu degani asta sekin yaxshi tomonga o'zgarish boshlanishi kerak ertaga kuchaytirilgan davolash xonasiga o'tkazamiz ikki hamshira navbati bilan muttasil yonida bo'ladi siz mudom xabardor bo'lib turing nasib etsa bir ikki oyda oyoqqa turg'izamiz ikki oy bo'lmasa uch oy bo'lar asosiysi biz u kishini narigi dunyodan qaytarib oldik klinik o'limdan tiriltirdik hali otday bo'lib ketib sizga narigi dunyo haqidagi taassurotlarni so'zlab yuradi bir umr qarzdor bo'laman sizdan aka dedi shamoil kecha uyda qog'ozga o'rab tayyorlab kelgan pulni professorning xalati cho'ntagiga solar ekan i unaqa qilmang uyat bo'ladi dedi professor mening oladigan oyligim o'zimga bemalol yetadi chin ko'ngildan domla azboroyi yuragimdan chiqardim dedi shamoil hali ancha yotadigan bo'lsa qancha dori darmon kerak dori darmon ham yetarli siz yaxshisi anavi hamshiralarni rozi qilib turing chunki tunu kun yonida o'tirishadi ularni ham albatta rozi qilaman dedi shamoil biroq hamma umid sizdan domlajon xudo xohlasa umidingizni oqlaymiz dedi professor chehrasi ochilib faqat sabr qilinadi sabr sabr va yana sabr beshinchi trek guljahon opa deganlari ancha anchayin shaddod ayol ekan shamoil aytgan sabab vajlarni eshitishni ham istamadi balanddan keldi uyalmaysizmi kap katta erkak mutlaqo notanish bir yoshgina qiz bolani aldab uyga qamab o'tirgani eshitgan odam na deydi xotiningiz kasal bo'p qag'am bo'lsa o'zingizning qarindosh urug'ingiz yo'qmi bor opa bor xudoga shukur ikki opam bir singlim bor lekin ular uzoqdada surxonda hammasi ro'zg'orli bu yoqqa kelmaydi jalolmasa o'sha yoqqa olib olibboiboring yo diddamga topshiring axir birovning gulden qizi shani bor namusi bor men xudodan qo'rqadigan odamman opa agar zig'ircha ko'z olaytirgan bo'lsa mana o'zidan so'rang u shamoyilni gapirtirmadi ulibibini urisha urisha qo'lidan yetaklab olib chiqib ketdi kallang qursin san qizning dedi keta turib bu ahvolda o'qishga girmayoq dug'ib qo'yasan yure manglay qara shamoyil so'ppayib qoldi nega odamlar to'g'ri fikr qilmaydi a deya og'rindi ullibibiga ancha o'rganib shu bois uning ortidan ma'yus qarab qolgan nozijon qizining boshini siladi mayli qizim xudoning o'zi mehribonlik qilar dedi shoh haydar bir ayol topdim qarar ekan deb keldi hoziroq chaqir dedi shamoil chaqirtirishdi bo'lmadi ayol faqat kunduz kuni boqaman kechqurun uyga borishim kerak bola chaqam bor dedi yana izla shoh haydar dedi shamoil keyin o'zi jabroil akasiga sim qoqdi aka keliningiz shifoxonada bolalarga qarashga odam kerak iloji bo'lsa opalarimdan birini yo ma'rifat singlimni yuboring dedi santalatning otasiga akalariga xabar qiling dedi santalat sho'rlikda ona uch yil avval o'lgan opa singil yo'q edi uch aka ikki ukaning orasidagi bir qiz edi otasining ham kela olishi dargumon qari kasalmand akalari ham oddiy dehqon odamlar ilojini qilishsa bir kelib xabar olib ketishar boshida turishga qurblar yetmaydi shuning uchun shamoil ularga umid bog'lamas loqal o'zimnikilar kelib yonimda turishar degan ilinjda edi ma'rifat yaqinda bolalik bo'lgan ekan ikki opasi makoyil akasi yetaklashib kelishdi akasi darrov qaytdi opalar avval bir hafta turishdi biri qo'yib biri shamoil bilan shifoxonaga qatnashdi shifoxonada esa ahvol hamon o'sha o'sha santalat o'zini bilmay yotardi hafta o'tgach bir opasi ketdi tirikchilik er bola chaqa mol hol o'zing bilasan ku dedi shamoil xafa bo'lmadi yana bir haftadan so'ng jabroil akasi keldi u qaytayotgan kuni ikkinchi opasi taraddudlana boshlanadi shamoil shoshilib odam qidirdi shohhaydar bir o'ris kampir topgan ekan shamoilga ma'qul kelmadi og'zidan ichkilikning hidi anqib yotibdi boshqa topila qolmadi o'zi shunaqa shoshganda labbay topilmaydi aksiga oladi mayli siz ham endi bora qoling dedi u ikkinchi opasiga hali odam topilmadiku nima qilasan o'zing qarab o'tirasanmi ikkilandi opasi boravering bir ilojini qilarman opa ketdi shamoyil yana mo'ng'ayib qoldi zerikdi yo'l odami emasmi ichi qisildi ko'ziga hech narsa ko'rinmadi eh uylanmay erkin yurgan chog'larim qanday yaxshi edi ya, degan shakkok o'y keldi xayoliga tazarrur qildi ey gumroq, xudo bergan bola chaqadan ham bezor bo'ladimi kishi dedi o'ziga o'zi -özü. ishxonasiga borib ta'tinni uzaytirdi zir yugurib odam qidirdi topolmadi u paytlar gazetalarda bu xildagi e'lonlar bosilmasdi ne qilishni bilmay uydan chiqolmay o'tiraverdi shifoxonadan ham endi kun ora uch kunda xabar olar shunda ham bolalarini ko'tarib yetaklab zo'rg'a borib kelardi oxirgi borganida hamshiralardan biri qo'yardi qo'ymay telefon berdi singlimning telefoni bolalar uyda ishlaydi dedi shamoyil taqdirga tan berdi kelib qo'ng'iroq qildi biz ikki yoshdan yuqorisini olamiz dedi telefon ortidagi ayol kichkinangizni boshqa emizikli go'daklar uyiga topshirsangiz bo'ladi voh endi har birini har qayda sarson qilar ekanmanda deya o'rtandi shamoil o'sha kuni peshindan so'ng edi eshik qo'ng'irog'i jiringladi shamoil ochdi ochdiyu beixtiyor o'pkasi to'lib yig'lab yubordi bu qanaqa yig'i edi nega aynan shu choq shu odamni ko'rgani hamon yig'ladi o'ziyam bilmaydi eshikda ullibibi turar edi shamoil uni ko'rib yig'lab yuborganining sababini ancha keyin tushundi chamasi o'shanda shamoil boshiga tushgan og'ir savdoni xuddi o'ziday tushunadigan yagona inson shu qizaloq ekanini ich is ichidan anglagan shuning uchun ham keldi xudo ko'ngliga solgan meni qay ahvolda ekan deya achingan deb o'ylagandi de. chindan ham shunday ekan nechuksiz og'a qiynalib yetmadingizmi deb hol ahvol so'ragach bunga tamoman iymon keltirdi e qiynalib ketdimda jon singil deb yubordi shamoyil ko'z yoshi duv duv to'kilib qo'ysangiz a yig'lamanga erkak kishi dedi ullibibi ichkari kirar ekan opa opa keldi deya shirin chuldirab chopib o'rnidan turdi lola eslab qolgan ekan nozijonning g'amgin ko'zlarida ham quvonch chaqnadi kechadan beri u ota ayam endi hech ham kelmaydimi deb so'rayverib shamoilning yuragini ezib yuborgandi ibe o'zim aylanayin deb ikki qizni bir varakay bag'riga bosdi ullibibi keyin beshikda uxlab yotgan ismoilning yuzini ochib qaradi qizlarning ovozidan u ham uyg'ongan ekan ullibibi uni beshikdan yechishga tushdi yechib olib kiyimini kiydirdi ko'tarib quchib erkalatdi ismoil kuldi qizlar qiyqirishdi huvillab sovib qolgan uyga bir zumda iliqlik kirgandek bo'ldi shamoil esa shamoil ko'z yoshini to'xtata olmasdi bir payt yig'lamang bo'pti qarangman bollaringizga dedi u a qaraysizmi guljahon opa ko'ndimi u kishi o'lsa ham ko'nmaydi dedi u unda u kishiga uya qaytib ketaman dedim jonima deydi sovuq shuncha gun bozorda kun bo'yi diydrab o'tirdim qiynalib ketdim mandan bozorchi chiqmaydi desam nuqul urishadi bo'lmasa ket deydi mayli ketdim dedim bu yoqqa kelganingizni bilib qolsa janjal qilmaydimi bilmas shamoil boshqa hech narsa demadi boshqa hech narsani o'ylab ham o'tirmadi nima bo'lsa bo'lar dedi. shu topda yelgasidan tog' ag'darilgan dunyoda undan baxtli odam yo'q edi galinbiim nechik so'radi ullibibi o'sha ahvol dedi shamoil boyagi quvonchidan asar ham qolmay ullibibi indamadi chamasi shamoilga nima deb taskin berishni bilmadi bir zum o'ylab turgach soddalik bilan dedi yozachi sog'ayib chiqsa kerakuv umid qilib o'tiribmiz dedi shamoil lekin man uydagilarga nova deyman deya qo'rqa boshladi ulli boba anovi guljon opa borib keldimi deb so'rasa men xabar qilaman yig'lab yolvorib tushuntiraman xizmat haqingizni oldindan to'layman deb aytaman qizingizning aqalli kipriyiga gard yuqtirmayman deb kafillik beraman yo'q deyishmas hammamiz musulmon bandalarmizku ki, qachon kimdan xabar borasiz deb so'radi u anavi shogirdim shohaydardan ayttiraman u siz minib kelgan avtobusda boshqa sherik bilan o'sha yoqqa qatnayaptiku o'zingiz borib aytmasangiz bo'lmasau opamning ojivi keladi mayli o'zim boraman bir kunga bo'lsa ham borib kelaman indin avtobusim keladi bugun juma bo'lsa dushanba kuni yo'lga chiqaman ertasiga shamoil shifoxonadan quvonch bilan qaytdi xayriyat ko'zini ochibdi endi asta sekin butkul o'ziga keladi deyishdi sizning qadamingiz yoqdi singiljon sizga rahmat qo'ysangiz a dedi ulli bubi kulimsirab siz g'arazma qachon borasiz mani ichim yonib turibdi uydagilar xavotir olmadimi deb aytdimku dushanba peshindan keyin jo'nayman bozorchi guljahon opa qilgulikni qilib ulgurgan ekan ulibibining onasi shamoilni qo'lida nayza bilan kutib oldi kambag'alning qizini aldasam beradi deb o'ylagan zoravon siz ekansizda sizda ham jilov bordir hozir milisa chaqirib ushlab beraman qani qizim nog'a olib kelmay uyga qamab o'tiribsiz insof diyonatigiz bormi shamoil ming bir tavallo qilib onani sal shashtidan tushirdi agar qizingizning aqalli kiprigiga gard qo'ngan bo'lsa inson emasman e ona dedi xudojo'y mulla odamning bolasiman xudodan qo'rqaman dedi ona keyin yig'ladi siz mani to'g'ri tushuning anavi guljahon qizi mani yonimdan qochib ketib bir qarri xotinli uch bolali shobir odamga ikkinchi xotin bo'lib uyiga borib o'tiribdi deb telefon etdi man bugun ullu qizim kelsa erta bilan jo'nab turvadim dedi bu gap qishlog'imizga tarqalib ketgan endi man na degan odam bo'laman ubibi tevaragi sidirg'a paxtazordan iborat kichkinagina anchayin xarobgina bir qishloqda qo'l uchida tirikchilik qiluvchi nochor va serfarzand oilaning bolasi ekan traktorchi otasi bultur qazo qilgan ullibubining bultur o'qishga kelaolmaganining sababi shu ekanda deb o'yladi shamoil uch qiz uzatilgan ullibobi to'rtinchisi ikki ukasi maktabda ona boshlang'ich sinf o'qituvchisi besh qizdan so'ng ikki o'g'ilni bolvadik otasi bechora huzurini ko'rolmay o'tib ketdi dedi ayol so'nggi yillarda ko'p kasal bo'ldi shunga qiynalib qoldik asli ulibubini ham o'qitishga imkoni yo'q lekin bechora qizim yig'lab siqtab qo'ymadi otasi o'lgan ko'ngli yarim deb yaxshi borsam bor demadim kechikib borgan bo'lsa yana nasib etmagan ekanda ukajon iltimos borgan zahoti qizimni avtobusga solib jo'natib yuboring gap so'zlar bosilsin shamoilning ikki uch baravar xizmat haqqi to'lash yozda o'qishga kirishiga yordamlashish haqidagi gaplari ham natija bermadi ona qizim beto'xtov qaytib kelsin deb turib oldi bo'lmasa gap mana bunday dedi shamoil otlaning o'zingiz borib olib kelasiz bir yo'la mening gaplarim yolg'on emasligiga ishonch hosil qilib kulbamda bir piyola choy ichib qaytasiz qo'rqmang borishga ham kelishga ham pul olmaymiz toshkentga hech bormaganmisiz yo'g'a dedi ona urganchdan nariga o'tgan emasman toshkentda navar boya o'zingiz ertaga jo'nab turuvdim deb aytdingiz endi yo'ldan qaytmangda ona sarosimalandi hali uli qizim yalavarsin istasangiz qizingizni ham olib yuring u ham bir tomosha qilib keladi katta shaharni qizim ko'nsa ishdan javob olsam mayli barsam borayin dedi kutilmagan kutilmagandana chamasi soddadil bu qishloq ayoli umr bo'yi qilgan orzusi nogahonda amalga oshishi mumkinligidan sarosimaga tushib qiziqsinib qolgandi vaqt ziq bizlar uch soatdan so'ng jo'naymiz o'shangacha ulgurishingiz kerak har tugul ulgurishdi ona katta qizi bilan birgalashib shamoilning oldiga tushib safarga jo'nadi yo'lda shamoil ularga ko'p gapirmadi bir og'iz taklif aytdi borasiz oilamni tushib turgan ahvolimni ko'rasiz istasangiz kelgusida qiyomatli qadrdon bo'lib bordi keldi qilasiz istamasangiz qizingizni olib qaytaverasiz men sizlarni sizlar meni tanimay ketaverasizlar yetib kelishgach shamoil avtobusni garajga qo'yib bir taksini kira qildi yo'lda shifoxonaga to'xtashdi shamoil ona bolani dahlizda qoldirib santalabning oldiga kirib chiqdi ancha o'ziga kelgan bugun ozgina ovqat berishibdi lekin hali harakatsiz dedi so'ngra yana o'sha taksining o'ziga o'tirib uyga jo'nashdi uyga kelib qarasa ulibibi oydekkina bo'lib bola boqib o'tiribdi uy toza yig'ishtirilgan kirlar yuvilgan bolalar ham orasda qiz onasi bilan opasini ko'rib bir zum tahlikaga tushdi urushadi deb o'yladi shekilli ona indamadi choy ustida sekingina to'g'ri aytmabsanda qizim gap so'za qoldik dedi na gapso'z bo'libdi deb so'radi ullibibi sani guljahon opang qarri odama ikkinchi xotin bo'libdi deb gap tarqatgan dedi onasi shamoilga e bir qarab qo'yib shamoil gunohkorona og'rindi ullibibi bo'lsa kuldi kutilmaganda bir gap aytdi qani qari ku dedi shamoil bu sodda hazilning zilini anglab hay hay deya boshini chayqadi onaning qovog'i osildi hali shunaqami dedi yig'lamsirab shamoil qo'rqib ketdi bu qizni ne jin urdi hali meni yolg'onchi qilib o'tirsaya deb o'yladi o'sha guljahan opaning o'zi nechki ekanini aytib berimmi dedi u o'zi uchina chiqqanku hech kim bilmaydida u ham ari bor bu yoqda ham bunisi manga ham suyuqlik qildi shunga bozorini qilmeyn qochib ketdim ho oh, o'ldimman dedi ona bozorda mingtasinga muqom etadi bu ham shundan bo'lsa kerak deb bozordagi kishilar manga boshqacha qarab boshladi opa men hali sana shu yetti do'zaxni o'tlaganga ishonib yubormadimmi yana uyalmen o'zina kir yuqtirmin sani bilashtiradimi o'zingniki bo'liba bilashtiradida yo'lini yurmaganimdan so'ng qo'y u bilashiqni gunoh sababi o'zi bilan o'qishing bo'lmabdi darrov qaytib keta qo'ymabsanda yana qishloqqami o'zingiz mening umrim qishloqda o'tdi san endi shaharda o'qib o'sha yerda ishlaysan yashaysan ukalaringni yoningga tortasan demadingizmi dasam deyandirman qishloqda butunlay qolasan deyayotirganim yo'q yozda imtihonga kelasan nasib etsa o'qishga kirib ketsang o'qiyvorasan yo'q man qishloqqa bormayman shu yerda ishga kiraman dedi qiz qat'iy jon qizim hech bo'lmasa bir marta bor anavi gap so'zlar pucha chiqsin bir ikki oy turib qaytib kelaverasan odamlar ko'rsin qizi unday emas ekan desin man anavi kishi va'da berdim ishontirdim manaoi bolalarga kim qariydi ketib qolsam ayoli chiqib qolar xudo shifa barib san bizarni dushin qizim deya ona yig'lamsiradi shamoilning yuragi ezildi onaga rahmi keldi mayli ullibi singlim onangizning gapini ikki qilmang bir oymi ikki oymi boring qachon qaytib kelsangiz eshigimiz ochiq ungacha onangiz aytmoqchi kelinoyingiz ham sog'ayib qolar har qalay o'ziga keldiku endi siz ham haydayotirmisiz dedi ulibii o'ksinib shamolining yuragi shig' etdi men sizni singlim hech qachon haydamayman siz eng og'ir kunimda yonimda turdingiz bir og'iz so'zimni yerda qoldirmay gap so'zdan qo'rqmay jonimga oro kirdingiz men endi sizni o'zimning singlimday undan ham ziyoda ko'raman ziyoda ko'rsangiz yubormanda dedi ulibibi shamoil qizning qaytib ketishga sirayam ko'ngli yo'qligini tushundi o'zining o'smirligini esladi qishloqqa qaytib borsam qolib ketaman deb qo'rqayapti bechora deb o'yladi kecha ko'rib kelgan sharoiti bilan shahardagi ayni xususan mana bu uydagi sharoitni taqqosladi nafs bilan birini aytganda shamoilning uch xonali uyi uncha muncha o'rta hol odam ko'rsa havas qiladigan darajada jihozlangan edi zamonaviy qilib ta'mirlangan xorijiy liboslar cho'g'day gilamlaru kattakona televizor video magnitofon oshxona va hammomning devoriga oppoq koshillar yopishtirilgan xullas uzoq qishloqdagi paxsa eski uydan chiqib kelgan odam uchun bamisoli jannatdek ko'rinadi avtobusda eshitgan bir gap esiga tushdi yaxshi odam sharoitga huzur halovatga tez ko'nikadi armiyada eshitgan yana bir gapi bor baliq chuqur odam qulay joyni izlaydi ullibibi shahardagi ana shu qulay joyni issiqqina shart sharoiti muhayyo uyni tashlab ketgisi kelmayapti sovuq bozorni tashlab qochganining boisi ham shu deb o'yladi shu topda aslida buning boshqa bir sababi ham borligini esa keyinroq angladi ag'a ayting bu ahmoqqa dedi katta opasi opamni no, xafa etmasin shamoil o'ylandi nima desin nima qilsin nima qilsa six ham kabob ham kuymaydi bo'lmasa bunday qilaylik dedi u birozdan so'ng bugun mehmon bo'lasizlar ertaga shahar aylaninglar indingacha men bir ilojini o'ylayman nima bo'lganda ham indin ullibibini ham olib qaytasizlar haydar mindirib ketadi siz ullibibi singlim onangizning sazasini o'ldirmay birga keting bir hafta ikki hafta uyda bo'ling keyin kelaverasiz agar yuborishmasa men o'zim borib olib kelaman olib kelmagan nomard gapimga ishonasizmi bibi indamadi chamasi ishonmadi o'ksinib turishiga qarab shamoil shunday deb o'yladi nima bo'lsaham aldab suldab jo'natib yuboraychi keyin bir hisobi bo'lar degan fikrga keldi kechasi yotib reja tuzdi nima bo'lsa bo'ldi ertaga ismoilni emizikli bolalar uyiga nozijon bilan lolani boyagi ayol ishlaydigan detdomga topshiraman dedi tongda turib shoh haydarga qo'ng'iroq qildi bir moshina ushlab kel dedi shoh haydar yetib kelgach mehmonlarga sizlar shahar aylangani chiqinglar bizlar bolalarni topshirgani boramiz dedi uli bibi Men ham boray aqalli ismoiljonni ko'tarib boraman-ku deb onasiga iltijoli boqdi ona rozi bo'ldi kechqurun shu yerda uchrashishga kelishib ayrilishdilar detdomda ishlari tez bitdi hamshiraning singlisi gaplashib qo'ygan ekan nozi bilan lola yig'lab qolishdi emizikli bolalar uyida ancha yugur yugur qilishga to'g'ri keldi endi ulibibi yig'ladi shunday shirin balani shu yerga tashlab ketamizmi dedi shamoilning ham ko'zidan yosh chiqdi nima deyishni bilmay qaytib kelganingizdan so'ng olib ketamiz qaytarib dedi aldamaysiz a ag'ajan agar mani yuborishmasa o'zingiz borib olib kelasiz a dedi iltijo bilan ullib keyin yerga qarab shamoilni hayrat g'urur va uyatga qorishtirib tashlagan birozdan so'ng esa yuragini shuvillatib qo'rqitib yuborgan gapni aytdi Men sizni bollarni ham yaxshi ko'rib qolganman shamoilda uyg'ongan tuyg'ulardan eng kuchlisi qo'rquv bo'ldi eng avvalo bu qo'rquv shifoxonada o'lim bilan olishib yotgan aziz yostiqdoshi zantalat oldidagi uyat bilan qorishiq edi undan so'ngra men iymonli odamman bu qizning barmog'iga ham tikilib qaraganim yo'q deya o'ziga va boshqalarga aytib yurgan gapining chippakka chiqib ketishi bilan bog'liq andishali qo'rquv edi shuning uchun u ulibibining gapini shartta bo'ldi aks holda qiz o'z tuyg'ularini yana ham aniq ravshan aytib yuborishi mumkin deb o'yladi men ham sizni xuddi tug'ishgan singlimdek yaxshi ko'raman ulibibi shamoilning tahlikaga tushganini shu topda o'z tuyg'usini oshkor etolmasligini sezdi buning sabablarini ham angladi ayni paytda uquvsizlik bilan qilgan izhorining ta'sirini ham his etdi shamoilning yuzi qip qizil olov bo'lib ketgandi ishqilib olib kelasizmi takror so'radi qiz aytdimku bormagan nomard deb ertasiga ullibibi onasi va opasi bilan birga qishlog'iga jo'nadi shamoyil shifoxonaga ketdi oltinchi trek oradan kunlar haftalar oylar o'tdi qish o'tib bahor keldi santaladning qo'l oyoqlaridagi gipslar olindi o'zi ham gapiradigan ovqatlanadigan bo'ldi faqat faqat hamon belini ololmas oyoqlari jonsiz edi qo'llarini sal pal harakatlantirardiyu biron narsani mahkamroq tutib turolmasdi professor esa shamoilni umidvor qilishda davom etardi sabr qilasiz yaxshi tomonga o'zgarish boshlandi nasib etsa avval qo'llar keyin bel va oyoq ham ishlab ketadi keyin u agar qarovchi odam bo'lsa endi uyga olib ketsangiz ham bo'ladi dedi shamoilning yuragi orqasiga tortib ketdi uyda sharoitim yo'q ku dedi sharoit bo'lmasa mayli qarayveramiz lekin har qalay endi bu yerdan ko'ra uy ma'qul tuzalishi oson bo'ladi bir chorasini o'ylab ko'ring Shamoyil bu gapdan goh quvonar goh qo'rqar chunki kasalni uyga olib keting degan taklif ba'zida uning endi tuzalmasligini bildirishini eshitgan biladi goh endi nima qilaman deya tahlikaga tushar edi o'zi bir oyog'i bolalar uyi yana bir oyog'i shifoxonada bo'lib buning ustiga ishga chiqib cho'pdek ozib ketdi bir xayoli shaharlararo avtobusni topshirib yana shahar ishida qatnashga o'tsammi deb ham o'yladi lekin yuragining bir parchasi xorazmda edi u yoqqa har gal jo'nayotganida ichida bir iliqlik uyg'onar uning yoniga boryapman iloji bo'lsa kirib ko'rib kelaman derdi ammo yetib borganidan so'ng harcham taraddudlanmasin yuragi betlamasdi bu qo'rquvning sababi hu o'shanda ulibibi unga o'z sevgisini oddiygina qilib izhor etganida so'nggi qo'rquvdan boshqacharoq edi bir shoir ayriliqdan qo'rqmasman ammo men qo'rqaman sevib qolishdan deganidek balki tamoman bog'lanib qolishdan qo'rqardi ayni paytda ich İş ichida allaqachon sevib qolgan emasmanmi ma? degan savol aylanar unga yo'g'e menga yoshi bir joyga borgan uch bolali odamga sevgini kim qo'yibdi deb javob qaytarar bu bilan san talatga nisbatan ham singlim qatori ullibibiga nisbatan ham vijdonsizlik qilgan bo'laman bu ishim xudoga ham yoqmaydi derdi shu bilan bir vaqtning o'zida ahyon ahyonda qaytib kelaman degandiku nega kelmadi degan bir ranj ham bor edi ko'nglida bu ranjga javoban esa o'z o'ziga ey yolg'onchi yuborishmasa o'zim borib olib kelaman bormagan nomard degan ahdu qasam qayda qoldi degan malomat qilar shu zahoti axir nima deb boraman borsam onasiga iymon diyonat haqida aytgan gaplarim bir pul bo'lmaydimi deya o'zini oqlashga urinar biroq oqlab oqlay olmasdi har gal yo'lga chiqqanda shirin orzu o'ylarga berilar qaytayotganda esa o'zi bilan olisha olisha horib toliqib qaytar edi xullas mana bir necha oyki uning ichida so'ngsiz kurash boradi bir tomonda sog'inch intilish xuruj etadi ikkinchi tomonda andisha iroda uning yo'lini to'sadi bugun shifoxonadan qaytayotib u o'z xatosini tushungandek bo'ldi axir o'shanda ko'ngil qo'ymaganimda fikrim niyatim buzilmaganida borishga qo'rqib ikkilanib yurmasdim borardimu onasining oldida kafillik berib shartta olib kelaverardim yozda imtihon boshlanguncha bolalarga qarab turardi santalatni ham mana bugun unga ishonib chiqarib kelaverardim haqqini tuzukroq to'lasam onasining ro'zg'origa ham madad bo'lardi shaytoniy xayolga berilib hamma ishni chappa qilib yubordim haliyam shunday qilish kerak miyamdagi behuda hoyu havasni chiqarib tashlab xolis niyat bilan borishim kerak ulibii g'ayratli saramjon sarishtali qiz buni ko'rdim ku agar onasini ko'ndirib olib kelsam bolalarimga ham santalatga ham qaraydi men ham shunga yarasha oilasini rozi qilamanda o'qishga kirib ketsa ungacha saltanat ham tuzalar keyin ham yuraveradi qiyomatlik singil bo'lib shunga qat'iy qaror qildi ertaga albatta boraman ko'nmasa ham har qalay bir urinib ko'rishim kerak darvozani ulibibi ochdi shamoilni ko'rib ko'zi bir chaqnadiyu darhol yuzi tuntashdi salom bermadi kiring ham demadi shunday o'girildiyu ketdi darvoza darchasi o'z uz o'zidan berkildi shamoil bir zum ikkilanib turdi nega unday qildi xafa bo'lgan chog'i kelib olib ketmadi deb arazlab yurganmikan ayni paytda qizning bu qadar keskin burilib ketishidan allaqanday ko'ngilsiz voqea yuz berganligini ich ichidan sezdi ichkaridan onasining ovozi eshitildi kim akan u kalganulibibi shamoil balandroq ovoz berdi menman toshkentdan mehmon ona kelib eshikni ochdi xushlamay g'amgin salomlashdi giralaring dedi shamoil kirdi uy ichiga o'tishdi ulibbi tashqarida qoldi tinchlikmi deb so'radi shamoil o'tirib yuziga omin tortgach onaning yuragi to'lib turgan ekan dardini dasturxon qilib yubordi qishloqda bosh ko'tarib yurolmay qoldik shu vaqti ulibibini olib qaytganimizdan so'ng qo'shni qishloqlik bir yigitdan savchi galvadi unashtirdik fotiya aytdik shu orada yigit tarafa kimdir u qiz toshkentda bir shopira deb chiqqan degan gapni yetkazibdi kelib janjal etdi, potiya buzildi qaytish bo'ldi bizlarni sharmanda etib qo'ydingiz uka qizimni hech kim olmaydi endi unaqa demang opa har bir insonning taqdiri yaratganning qo'lida uning peshonasiga nima yozilganini hech kim bilmaydi o'zingiz noto'g'ri qilibsizda uh, sovchini uh, qaytarib yuborish kerak edi axir uh, bibi o'qishga uh, kirmoqchi ediku man darrov rozilik borganim yo'q o'zidan so'radim u oldiniga sizni ko'p kutdi kelavermaganingizdan so'ng mayli opa roziman uzatib yuboravering davada men kelolmagan bo'lsam o'zi boraversa bo'lardiku men uni keladi o'qishga tayyorgarlik ko'radi ham bizga qarashib turadi deb kutib yuribman galin yaxshi bo'ldimi ishqilib shifoxonadan chiqdimi yaqinda chiqadi lekin hali qarovga yordamchiga muhtoj o'shanga men bibini so'rab kelgandim bolalarim hali ham deddomda mayli keta qoling dedi ona birdan shamoil uning bu qadar tez rozi bo'lishini kutmagandi chamasi boyagi voqea onani ezib tashlagandi ishoning opa agar borib yangasiga qarashib tursa bu savobku inshaalloh hammasi izga tushib ketadi keyin men unga maosh ham to'lamoqchiman istasangiz har oy olib kelib o'zingizga berib ketaman Menga pul kerak emas mayli borsin savob uchun qarashsin Aytganingizdek, o'qishga kirib baxti ochilib ketsa qaniydi bo'lmasa chaqiring o'zining fikrini bilaylik hozir ona bir necha daqiqadan so'ng yolg'iz qaytib kirdi yig'lab o'tiribdi bormayman u odam yolg'onchi ekan deydi obbo bu buyog'i qandoq bo'ldi men chindan ham unga yolg'onchi bo'ldim-da, tushuntirmadingizmi imkoniyati kelishmagandir deb aytib turibman ko'nmayotir yo ya, o'zingiz so'llashib ko'rasizmi narigi uyda yuring qani dedi shamoyil o'rnidan turib ona uni narigi uyga boshladi ullibibi boshini tizzasiga qo'yib hiqillab o'tirgan ekan shamoyil gapni nimadan boshlashni bilmay bir zum ikkilanib turdi ullibibi dedi birozdan so'ng <laughs> esingizdami menga aytgan gapingiz bolalaringizni yaxshi ko'rib qoldim degandingiz ular ham sizga qattiq o'rganib yaxshi ko'rib qolishgan ekan opamni sog'indik deb holijonimga qo'yishmayapti ulibibi yig'idan qizargan ko'zlari bilan yalt etib qaradi sinovchan qaradi boyagi gapning zamirida uning birinchi qismi ham bormi degan savol nazari bilan qaradi shamoyil ko'zini olib qochdi chunki nigohida ha degan javob yo'q edi ulibibi o'ylandi onasiga qarab titroq ovozda yuborasizmi deb so'radi baravar qizim dedi onasi yana nimadir demoqchi bo'ldiyu aytmadi ovozi titrab ketdi mayli boraman bo'lmasa dedi ullibibi bo'gxshangizni yig'ishtirib chiqing men hovlida kutib turaman dedi shamoil hay mehmonxonaga kiring ovqat pishirayotirmiz dedi ona rahmat bilasizku vaqtimiz iq ullibibi tezda tugunchani ko'tarib chiqdi shamoil ona bilan xayrlashdi yanagi hafta kelib xabar olaman dedi darvoqe fursatingiz bo'lsa yuring siz ham ishdamanku i̇şte dedi ona nasib etsa boramiz bahorgi ta'tilchog'i olib ketaman bo'lmasa dedi shamoil so'ngra ulib ikkovi tashqariga chiqishdi shamoil nimadir esiga tushib qaytib kirdi cho'ntagidan anchagina pul olib onaga uzatdi bu avansi dedi keyin yana qo'yinge pul kerakmas dedimku oling oliy opa bu halol pul mehnat evaziga so'ngra yana tashqariga chiqdi ullibibini olib yo'liga ravona bo'ldi shamoilning tarixday sachrab ketgan ro'zg'ori yana o'z holiga qaytdi santalatni shifoxonadan chiqardi bolalarini qaytarib olib keldi faqat kemtigi santalat, santalat o'rnidan turolmaydi bu kemtigni ullibibi to'ldirib o'tiribdi uch bolaga qo'shib santalatga ham qaraydi ovqatlantiradi yoziltiradi yuvintiradi kiyim kechagini yuvadi bolalarni gulday yashnatib qo'yibdi santalat uni o'zi kun duo qiladi iloyim baxtingiz ochilsin yaxshi joylardan ato etsin deydi faqat ullibibi shamoilga allaqanday qarab qo'ygan ovqat suzib choy uzatib girdikapalak bo'lgan lahzalarda yuragi nuqub nuqib qo'yadi qizg'anadi tunlari qush uyqusidan uyg'onib yonida yotgan eriga sim sim termiladi o'zim mehr berolmayapman ish qilib ko'ngli buzilmasinda deya xavflanadi o'zi shifoxonadan chiqib kelgan kuniyoq uyda bo'y yetgan ko'hlik qiz o'tirganini ko'rib g'alati bo'lib ketgandi xizmatkor degani shumi qilib boshqacha niyat bilan olib kelgan bo'lmasinda deb qo'rqqandi shamoilning munosabatini ko'rib ko'ngli biroz tinchlandi erim o'zini bosib olgan diyonatli odam shuncha yil egri yurganini sezganim yo'qku dedi bir xil shopirlarning har shaharda bittadan xotini bor deyishardi shamoil aka bunaqa emas unaqa bo'lsa shu paytgacha bilinardida qizning qo'yniga qo'l solib ko'rdi soddagina ochiqqina ekan shubhali narsa sezdirmadi yozda o'qishga kirgunimcha turib ketingda opa dedi buning xizmat haqini qanaqa kelishgansiz deb so'radi eridan onasiga beryapman dedi shamoil o'rtacha bir miqdorni tilga olib o'ziga ham uch to'rt so'm berib turaylik bo'lmasa o'ziga sen ber dedi shamoil xotinining yostig'i tagiga bir dasta pul tiqib shundan so'ng santalat ancha tinchlandi qiyomatli singlim bo'lib qolasiz dedi qizga pul uzatib voy kerakmas shamail og'a ullibibi shamoilning ismini shunaqa talaffuz qilardi onama borib turibdilarku bu Bo, mendan dedi santalat yig'ib qo'yavering to'yga sep qilasiz o'qishimga ishlatarman dedi ullibibi o'qishga kirsam yotoqqa chiqaman xafa bo'lmaysizda ha o'sha payt kelsinchi dedi santalat keyin o'yladi yo'q buning xayolida boshqa narsa chindan ham ullibibi oxirgi kelishida hu bir paytlar ko'nglida nogahon paydo bo'lgan umidni uzib kelgandi qur o'qiyman ham xayolni miyamdan chiqarib tashlashim kerak deya qaror qilgandi ullibibi bolalar bilan alohida xonada yotadi bolalar santalatni aya ullibibini opa deb chaqirishadi shamoil haftada ikki kun uyda bo'lsa besh kun yo'lda lekin ro'zg'orni obod qilib qo'ygan tirikchiligi yana o'z iziga tushib ketdi topishi yomon emas har gal uyga to'lib toshib keladi ammo dilidagi bir kemtik ikkita bo'ldi ayolining ahvolida o'zgarish bo'lmayotganidan bir ezilsa ulibibining befarqligidan ikki eziladi o'shanda uyidan olib chiqqanida yuragining tub tubida zaifgina bir umid uyg'ongandi ochig'i bu umidning nimaligini ham tuzukroq bilmasdiyu baribir xursand edi onaning bo'pti olib ketavering degan rizoligidan endi uvol savobini senga topshirdim degan ishorani tushungandek bo'lgandi endi qizimni hech kim olmaydi degan gapidan so'ng bu rizolik yana ham aniqroq aytsa o'zing sha'niga dog' tushirding endi o'zing oqlab ol degan ma'noni anglatmaydimi shunday bo'lsa uibbi nega o'zgardi nega o'sha kuni yo'l bo'yi ham undan keyin ham shamoil bilan tuzukroq ochilib gaplashmadi to'g'ri o'zi u kam gap qiz ekan ammo o'sha kuni shamoyilning yuziga qaynoq suvdek sachragan sizni yaxshi ko'rib qolganman degan gapni aytishga jur'at topgandiku yo arazladimi alamzada bo'lsa nega birga keldi maqsadi bir amallab shaharga kelib joylashib olishmi shunday bo'lsa kerak unday desa santalatga bolalarga girgittonligini qanday tushunsa bo'ladi haq olayotgani uchun qilayotirmi bu mehribonlikni biroq uning mehribonligi xizmat haqqi evaziga qilinayotgan mehribonlikka xizmatkorning g'amxo'rligiga o'xshamaydiku xuddi tug'ishgan qon qardosh munosabatining ayni o'ziku u emas bu emas qisqasi ullibibi yaxshi qiz ekanda bunday qizlar bir yigitni baxtli bir ro'zg'orni obod va fayzli qiladi ana bu qishlog'idagi nodon yigit shuni bilmagan bo'lsa o'zining sho'ri ehtimol ullibibini shamoilga taqdirning o'zi ro'bara qilgan bo'lsachi yo'g'e bu haqda o'ylashga ham haqqi yo'q shu o'rinda muallif tomonidan bir eslatish izoh keltirilishi joiz ko'rindi voqea o'tgan asrning saksoninchi yillarida yuz bergan shamoil kamoliddinov ilg'or haydovchi sifatida kommunistik partiya a'zosi bo'ldi binobaran uning qo'shiai qotillik haqida bugungidagi singari anchayin bemalol fikr yuritish haqida gap ham bo'lishi mumkin emasdi bilaks uni o'sha zahoti partiya safidan o'chirib ishdan haydashar ustidan jinoiy ish ochilar keyin ham biron joyga ishga qabul qilishlari dargumon edi shunga qaramasdan shamoil shakkoklarcha agar ullibibi aynib qolmagan bo'lsa haliyam yaxshi ko'rsa shar'iy nikohimga olsam bo'lmasmikan degan fikrga bordi shu topda bu fikrni ham xayol ekanligini o'zi ham anglab turar agar shunga jazm etsa avvalo beobro' bo'lib ishdan ketishi dardmand xotinining ko'z o'ngida bir pul odamga aylanishi xullas hayoti tamoman ostin ustun bo'lib ketishini tushunardi bitta yo'li bor albatta bu santalatdan rasman ajralib ulibibi rozi bo'lsa u bilan zaksdan o'tish oralaridagi farq o'n ikki yosh ekan bunga hech kim ajablanish ham e'tiroz ham bildira olmaydi ammo shamoyil santalatdan ku bu ahvolda hatto to'rt muchasi sog' bo'lgan taqdirda ham ajralishni xayoliga ham keltirolmasdi avvali uchta qora ko'zini hech narsaga almashtirmaydi qolaversa santalatni ham to'g'ri u ham osmondan tushmagan garajda hamkasblari bilan suhbatlarda birda yarimining qatnaydigan shaharlarda qo'nilg'asi borligini eshitib qoladi u o'shanda karvon xodimi aytganidek bunga ko'pchilik oddiy hol deb qaraydi muhimi uydagi xotining janjal qilib ariza yozmasa ishxonadagi partkom bilmasa bo'lgani mabodo bilib qolsa umr bo'yi sog'ib yuradi har bir partiya majlisidan oldin og'zini moylab qo'yishing kerak ma'ruzasiga qo'shib yubormaslik uchun yo'qsa fayziqul amakiga o'xshab nadomatdan qutulolmay esing ketadi o'sha fayzuqul amaki yoshi oltmishdan oshgan chog'ida yosh bir qizga ilakishib qolgan ekan uyda xotini to'qqiz bola u qiz ham ikki qat bo'lib qolgan uydagilarni yig'lab siqtab tinchitgan partqo'nni esa tinchitolmadi shaxsiy masalasi yig'ilishda ko'rilib partiyadan o'chadigan ishdan haydaladigan bo'ldi sho'rlikning o'zini yaqinda hurmat izzat bilan nafaqaga uzatishmoqchi edi partkom rahbari yig'ilish oldidan shamoilni ham chiqarib ilg'or kommunist sifatida siz ham gapirasiz bu xotinbozning po'stagini ayamay qoqib tashlaysiz deya topshiriq berdi unga yo'q deyish mumkin emasdi shamoil endi nima qilar ekanman bir mo'minni izza qilib gunohga botadigan bo'ldim da deb qiynaldi otasi rahmatlik unga izzai mo'min harom ya'ni hech kimni el ishida malomat qilmagin deb o'rgatgan har tugul majlisda o'sha shaxsiy masala ko'rinmay qoldi birov partqum rahbarini katta pul evaziga rozi qilibdi dedi yana birov doktordan ayollarga yaqinlasha olmaydigan kasali bor degan ma'lumotnoma olib kelibdi buni xotini ham o'z tushuntirish xadida tasdiqlabdi degan gapni tarqatdi keyin o'zaro suhbatlarda hazilkash yigitlarning fayzuqulog'a bunaqa shumli xayolingizga qaydan kelib qoldi degan savoliga amaki bu partiyasi tushmaginni shunaqa qilib aldamasang kapangni kuydirib yuboradi zang'ar deb javob qaytardi o'sha odam keyin nafaqaga chiqib yosh xotinidan ikki qiz ko'rgan joyida to'satdan infarkt bo'lib o'lib ketdi garajdagi ayollar yigitlarni xo'shi xotinlikning oqibati shu bo'ladi deb qo'rqitishdi ha aytgancha yana bir gap hali shamoyil o'n o'n ikki yoshlik paytida mehmonxonalarida bo'lgan bir suhbatda shu mavzuda gap ketgan edi bunga adashmasa qurbonboy degan duradgorning o'z xotini ustiga o'lgan akasi o'rmonboyning uch bolali bevasini olishi sabab bo'lgandi musulmonchilikda to'rttagacha xotin olish mumkin ekana mullo aka deb so'ragandi oq oqmamat ok, ha degandi o'shanda otasi agar mana shu qurbonboyga o'xshab uch sag'ir bilan qolgan yangasiga uylansa bo'ladi shundayam bu beva bilan sag'irlarini boqa olishga qurbi yetsa bo'lmasa bir marta uylanib bitta xotin bilan o'tgan ma'qul deyiladi shamoyil biladi ikkita xotini borlar ularni bir uyda saqlamaydi har qaysisiga alohida uy alohida ro'zg'or qilib berishgan shunday bo'lgach qonun ham hech narsa deyolmaydi men o'ylayotgan narsa hech bir qolipga to'g'ri kelmaydi qonungaku tamoman zid bir uyda ikki xotin saqlagan odam qamaladi agar mening maqsadim ulibibiga halol qilib uylanish va santalat bilan bolalarimga qaratish bo'lsa buning sirayam iloji yo'q agar santalat endi odam bo'lmas ekan hali yoshman jonimning huzurini o'ylashim kerak desam bu gunoh ikki dunyoyimni kuydirishi turgan gap yo santalatga boshqa qarovchi topsamu ullibiini boshqa uyga tushirsam keyin bolalarga u qarasada santalat tinchgina parvarish ko'rib yotsa tezroq tuzalarmidi hali o'ttizga ham kirmagan eh afsus yo'q bunga santalat o'la qolsa ham ko'nmas santalatku santalat hali santalat. ullibibi ko'nadi de deb senga kim aytdi o'sha yaxshi ko'rib qolganman degan gapida bolalaringizni ham degan qo'shimcha bor edi demak shunchaki to'g'ri ma'noda aytgan bo'lishi ham mumkin har qalay buni aniqlashtirish ullibibining ko'nglini bilish kerak yettinchi trak bahor tugab yoz boshlangan kunlar surxondan ma'rifat singlisi kelgach santalat ullibibiga bir hafta javob berdi borib onangizdan xabar olib keling sog'inib ketgandirsiz dedi tayyor o'zimizning avtobus borasiz qaytasiz ha o'zim ham imtihonlar oldidan bir ikki kitoblar ham olib kelajak edim dedi ullibibi Shamoyil yo'lda o'sha o'ylab yurgan gapini so'rashga imkon topdi hali avtobusga odam chiqmagan haydar ham kelmagan payt edi ullabibi hu birda sizni yaxshi ko'rib qolganman degan gap aytgan edingiz o'sha gap chinmidi shamoil atay kalta qilib aytdi o'sha gapni bolalaringizniham degan qismini qo'shmadi zero bu savolning javobini u bilardi ullibibi bolalarini yeru ko'kka ishonmasligiga yuz karra iymoni komil edi ullibibi ham nega gapimni qisqartirib ikkiga bo'lib aytayapsiz demadi tamoman boshqacha gap qildi o'sha şey gap endi esizda tushdimi shuncha vaqtdan keyin ha endi o'shanda dabdurustdan shoshib qolganman tushunmaganman mag'zini chaqmaganmanda mag'zini chaqqaningizdan na foyda man yaxshi ko'rganim bilan siz yaxshi ko'rolmaysizku xotiningiz bor man dushunaman xafa bo'lganim yo'q quru shu vaqti borib olib kelaman deb bormag'aningizga qattiq xafa bo'lvandim bildim novu'a borolmganizn yaxshi ko'raman dedi bo'yni osilib olsa neshataman deb qo'rqqansiz qo'rqmang yo'q singlim bu ham xayolingni miyangdan chiqar man sening sevgingga javob olmayman deganingizda ham indamay kelib xizmatingizni atib yuraverar edim birma bir, bir dona dona qilib ammo bosiqlik va allanechuk mayus armonli ohangda aytilgan bu gaplar shamoilni dastlab taxtaday qotirib jonsiz suratga aylantirib qo'ydi e, e ha yo'g'i albatta deya oldi xolos bir necha daqiqadan so'ng esa ichidan bir o'tli to'lqin otilib chiqdiyu bamisoli bulbuli go'yo bo'lib bül sayrab ketdi ulibibi aziz singil jon singil o'shanda bormaganim sizning ana bu to'yingiz buzilishiga sabab bo'lganim uchun o'zimni hech ham kechirmayman chindan ham kattalik qildim qo'rqdim nega qo'rqqanimni esa bilasizmi sizni bo'ynimga osilib oladi deb emas o'zimdan qo'rqdim chunki o'sha kunlar o'zim ham sizni yaxshi ko'rib qolganimni sezib sezmaslikka olishga bilib bilmaslikka olishga urinib yurgandim borsam sizga ham ayniqsa o'zimga oshkor qilib qo'yaman keyin o'zimni ushlashim qiyin bo'ladi deb qo'rqdim o'sha paytda santalat shifoxonada bolalar diddomda qiynalib yotgan bo'lsayu men muhabbat haqida o'ylab yursam vijdonsizlik sharmandalik bo'ladiku deb qo'rqdim shu gaplarni man ham o'yladim borsangiz gapirsangiz darrov tushunardim o'zimham siza so'lagan gapimdan nishab uyalib yurganimni bilsangiz edi lekin shu vaqtda nishab aytganimni o'zim ham bilmayman shu vaqtda aytmasam sizni bir umra yo'qotib qo'yaman deb qo'rqqan bo'lsam kerak so'ng ham ko'p o'yladim xotini uch bolasi bor odamni yaxshi ko'rib qolib buning ustina qizlik g'ururningni ham unutib unga so'llab o'tiribsan jinni bo'lganmisan dedim o'zima yaxshi ko'rish kishini jinni atar ekan buni boshini tushgan odam biladi agar agar bilsangiz sovchi yuborgan bolani ham o'zim aynitdim fotiyadan so'ng ko'rishmaga kelganda toshkentda yaxshi ko'rgan odamim bor edi deb aytdim chunki uni yaxshi ko'rmas edim sizni esa sizni esa yetisholmasam ham sevib yuraveraman qachondir nasib otib toshkentga borsam o'qisam ishlasam u kishi bilan bir shaharda bir havoda nafas olib iloji bo'lsa uzoqdan bo'lsada ko'rib yuramanki deb o'yladim bu gaplardan so'ng shamoyil yo'g'e nahotki shunchalik deya oldi xolos endi u o'zini yo'qotib qo'ydi yoshgina qizning gaplari bu qadar ma'noli bu qadar andishali va ayni paytda qanchalar jur'atli ekanidan sarosimaga tushib qoldi shunga keyin borganimda avval arazlab so'ng rozi bo'lgan ekansizda g'ova lekin umidimni uzdim endi sevgi haqimda ham o'ylamayman hech ham so'llamayman deb ahd qildim bara kelganimdan so'ng shu ahdim to'g'ri ekanini tushundim to'shakda parchim bo'lib yotgan bemor bir odamning yuzini ayoq qo'yish oson emas lekin borganimda mening ham yaxshi ko'rishimni tushundingizmi bildingizmi deb so'radi biroz dadillanib shamoyil bildim bilganim bilan siz ham na ahvolda ekaningizni ikki o't orasini dushganingizni dushunib durardim shunisiga ham rahmat sevganimni bilganingiz tushunganingiz uchun rahmat ubi menga boshqa narsa kerak emas sizni sevib yursam sizning sevgingizni bilsam shuning o'zi kifoya ammo siz siz baribir baxtli bo'lasiz tengingizni topib ketasiz manga hech qanday tangim kerak emas Men ham shu birinchi va oxirgi sevgim bilan ovunib yashayvoraman o'qiyman ishlayman zeriksam ana nozijon lola ismoil ular xuddi mening ham bolamday bo'lib qoldi manga boshqa eram balada kerakmas yo'g'e unday demang men siz qilsinman ag'a sizdan hech ham xafa emasman hammasini tushunaman suhbat shu yerda uzildi avtobusga yo'lovchilar chiqa boshlashdi shamoil ullibibini orqasiga hu o'sha birinchi marta minib kelgan joyiga o'tkazdi yo'l yo'lakay oyna orqali qarab qarab bordi gohida ko'zlari uchrashib qolganida ikkalasi ham qizarishib o'ng'aysiz holatga tushar. shu topda hech kim bularni bir uyda yashaydi deb o'ylamas uch to'rt yillik ayriliqdan so'ng uchrashib bir birining diydoriga to'ymay intiq tikilishayotgan oshiq mashqlar degan fikrga borishi tayin edi chunki har ikkalau ham boyagi qisqa hayajonli dil izhoridan so'ng qandaydir yengil tortgan tushuniksiz bir sevinch hamda hayajon og'ushida edi bu hayajon ularni butun yo'l bo'yi yetib borganlaridan so'ng shamoyil ullubibini qoldirib orqaga qaytganidan keyin ham tark etmadi nimaga quvonasan nimaga ishonasan nimadan umid qilasan deb so'rardi shamoyil o'zidan meni haliyam sevar ekan axir bunga quvonmay bo'ladimi deb javob berardi o'ziga axir baribir yetisholmaysanku bunday sevgidan nima naf derdi uning vazmin aqli sevib sevilib yashashning o'zi ham katta baxt deya bahslashar edi o'jar ko'ngli oradan yillar o'tgach u o'shanda aql yo'rig'iga quloq solishim bu dardni gazak oldirmasligim qanchalik og'ir bo'lsa ham ulibibiga biz muhabbatga yetisholmaymiz shuning uchun bu telba havasga erk bermaylik hoziroq bir birimizdan umidni uzib qiyomatlik aka singil bo'lib qolaylik deyishim zarur ekan ana shunda allohim bu sinovlarni yubormagan bo'lardi deya nadomat chekadi biroq bu keyinroq bo'ladi hozir esa u muhabbat nashasidan mast edi ulibibi bir haftadan so'ng qaytib keldi santalat uning chaqnab turgan masrur ko'zlariga qarab qanaqadir voqea yuz berganini sezdi xuddi shunday nurni shamoilning nigohida ham ko'rdi ikkisi ham santalatning yuziga ko'ziga tik qarashga botinisha olmayotganini ko'rib yuragi orqasiga tortib ketdi voy sho'rim bular gunoh qilib qo'yganga o'xshaydi-ku. tunda erini silkaladi rostini ayting nima ishlar qilib yuribsiz eri uning jonsiz gardasini silab siypaladi Avaylab bag'riga bosdi ko'ngling xotirjam bo'lsin senga xiyonat qilganim yo'q nega bo'lmasam ko'zlaringiz boshqacha ko'zimga nima bo'libdi xuddi bir o'ynash topib maishat qilib yurganga o'xshaysiz xudo asrasin santalat ullibibi bilan nima gapingiz bor <laughs> ikkovlaringiz ham gunoh ish qilib qo'ygan bolaga o'xshab yuribsizlar deb so'ramoqchi bo'ldi olmadi. vijdoni yo'l bermadi o'timdan kirib suvimdan chiqib yurgan bir qizga bilib bilmay tuhmat qilib qo'ymayin balkim menga shunday tuyilgandir deb o'yladi mayli ish qilib o'zingizga insof bersin dedi gapni bir zum boshqa yoqqa burdi keyin go'yoki gap orasida shunchaki aytgandek o'smoqchiladi qani nima derkin dedi anavi ullibibi o'qishga kirganidan so'ng yotoqqa ketmoqchi haqqini to'lab javobini berib yuboring shamoyil nega deb so'ramadi boshqa odam toping ho'p ertadan boshlab qidiraylik bo'lmasam ulibibining omadi chopdi imtihondan yaxshi o'tib o'qishga kirib ketdi o'sha kuni shamoilning uyida bayram bo'ldi osh qilishib bu voqeani yuvishdi ertasiga ullibibi endi yotaqa ketsan dedi yaxshi gap duolar bilan kuzatishdi shohaydar bir ayolni topgan ekan ro'zg'orga o'sha qarashadigan bo'ldi qaysidir viloyatdan kelgan so'qqa bosh ayol ekan bozordan topibdi o'n besh kuncha yaxshi xizmat qildiyu to'satdan g'oyib bo'ldi ketayotib uydan ro'zg'or xarajatiga atalgan pul yana anchagina narsani hatto bolalarning yangi kiyimlarini ham ko'tarib ketibdi shamoil reysda edi kelib fig'oni falakka chiqdi ey qo'tir dunyo odam bolasi namuncha turfa bo'lmasa ya dedi shoh haydarga zug'um qildi uchragan kasu nokasini boshlab kelaveradimi kishi deb endi o'zim izlamasam bo'lmas ekan dedi ha deganda topilmadi yana shoh haydarga yorildi sen shaharning past balantini bilasan birgalashaylik uka dedi lekin bu safar ehtiyotroq bo'lgina. qidirib qidirib yana bir ayol topishdi bosari somon ro'dapoy ekan bolalar kirchir, chir uy besaranjom ovqat bemaza xullas santalat bir haftaga qolmay bezor bo'ldi eng yomoni bu ayol o'zi isqirt bo'lgani yetmagandek bir gal santalatning o'rnini yig'ishtirish chog'i beixtiyor burnini jiyrib ijirg'anganini sezdirib qo'ydi santalatning dardi dunyosi qorong'u bo'lib xudoga nola qildi ey parvardigor kimlarga muhtoj etib qo'yding meni bu bo'lmaydi boshqa ayol toping dedi u shamoilga zafardan toliqib yana nimadandir asabi buzilib kelgan shamoil salgina qo'rs gapirdi nega buncha injiqlik qilasan santalat yig'ladi hammasidan yomoni o'sha oqshom uch yashar lola istmalab alahsirab chiqdi saharda tez yordam chaqirishdi sariq bo'lganga o'xshaydi dedi shifokor zudlik bilan yuqumli kasalliklar shifoxonasiga olib borish kerak lolani olib borgan zahoti shifoxonaga yotqizishdi işte. shamoil o'zi olib yotadigan bo'ldi boshqa chora yo'q edi shu topda boshi qotgandan qotdi shoh haydarga qo'ng'iroq qildi yana besh o'n kun chiqolmas ekanman deb shoh haydar mayli dedi ertasi kuni kelib xavotir olmang ishxonadagilarga ahvolni tushuntirdim uyingizdan ham bu yerdan ham xabar olib turaman dedi xavotir olmasdan bo'larkanmi uydagi ahvol boyagiday bo'lsa yana xudo ulliiii yetkazdi uyga xabar olgani kirgan ekan eshitib shu yoqqa chopdi mani olib yotakoyin agar o'qishimga sправka barsa dedi santalatga aytdingizmi deb so'radi shamoil qo'rqinqirab aytdim mayli dadi iloji bo'lsa shifoxonadan chiqqandan keyin yana uyga keling shu yerda turib o'qiyvering o'rganib qolgan ekanman qiynalib ketdik dedi rozimisiz axir ha shifoxonadan chiqavarik hali lola bilan ullibibi shifoxonadan roppa rosa bir oy deganda chiqishdi santalat o'sha kuniyoq xizmatkor ayolning javobini berdi man peshingacha o'qishda bo'laman dedi ullibibi santalat chidayman dedi chidash esa oson emas turolmasa yurolmasa shamoil qaylargadir buyurtma berib nogironlar aravachasi toptirib kelgandi o'shangayam o'tirolmadi beli qaqshab hushidan ketib qolayozdi hartugul ulibubi kallay sahar turib hamma ishlarni saranjom etib bolalarni yasli bog'chasiga eltib tushlik ovqatni ham pishirib keyin o'qishga ketadi peshinda keliboq yana boshi bilan sho'ng'iydi santalatning yana joni tinchib qoladi joni tinchidi yu ko'ngli tinchimadi eri bilan ulibibining bir biriga alla qanaqa qarab qo'yishlarini yaq yaqqol sezdi o'ylandi o'rtandi nima qilsam bo'lar ekan yana ketkizaymi taqdirga tan berib kundosh qilishga rozi bo'laymi xo'p ikkilandi ketkizganim bilan agarki ko'ngil qo'yibdi qayga ham izlab boradi ochiq bo'lmasa xufiya uchrashadi dodvoy qilib bundan aynitganim bilan boshqasini topadi yosh erkak o'zim bu ahvolda bo'lsam o'zgarish yo'q ertaga bir nima bo'lib qolsam bolalarim sho'rlik sag'ir bo'lib kimning qo'lida qoladi shamoil akamga qanday xotin uchraydi bolalarimni bolam deydimi boshini silaydimi xor zor qilmaydimi otasining yurishuvi bo'lsa mana u qiz har ne bo'lsa ham mehrli ekan o'zimnikiday bo'lib qoldi lekin kundosh qilsam chiday olamanmi kuyib ajalimdan besh kun oldin ado bo'lib ketmaymanmi bu ham o'z bolalarini tuqqach menikilarni o'ksitmaydimi o'gaylik qilmaydimi oh peshonam qursin nozijonim salgina katta bo'lganda ku xullas santalat yotgan joyda bir necha kun o'ylab o'ylab oyla, yig'lab yig'lab bir qarorga keldi shamoil akamga ullibibini nikohingizga oling deb aytaman dedi keyin yana ikkilandi rozi bo'larmikan ishidan obro'sidan qo'rqmaydimi rozi bo'lar yuzi ko'zi jon deb turibdiku bibichi u ham rozimikan uning manavu mehribonchiliklariyu ko'z suzishlari vaqtinchalik emasmikan mana endi o'qishga ok kirdi ertaga oliy ma'lumotli muhandis injener bo'lar ekan oddiy bir shopirni pisand qiladimi ertasiga tunda shamoilga ko'nglini ochdi bilaman ulibibini yaxshi ko'rib yuribsiz nega menga ochig'ini aytmaysiz shamoil qing'ir ping'ir qilib o'tirmadi ha yaxshi ko'raman u ham meni yaxshi ko'radi nima qilay ko'ngil ekan o'sha falokat tufayli tanishib o'rganishib qoldik bolalarga senga mehribonligini ko'rib mehr qo'yib qoldim lekin ko'nglingni to'q tut men unga aqalli shum ko'ngilda nazar tashlaganim yo'q qo'lini ushlash u yoqda tursin dedi keyin u santalatning yuz ko'zlaridan o'pib holsiz qo'llarini silab siypab aytdi esingdami birinchi oqshomimiz ichgan qasamim men o'sha qasamga sodiq yuribman qasamni buzsam til tortmay o'laman axir baribir ham yaxshi ko'ribsizku ul dedi santalab bu yaxshi ko'rish boshqa uni sen ham yaxshi ko'rasanku xizmatingni bajarib bolalaringni gulday qilib yuribdi shunchaki unga bir aziz odamimizdek mehr qo'yganman dedi u bo'lsa biz uchun baxt qaytib yuribdi de. deya qo'shimcha qilib qo'ydi nega deb so'radi santalat shamoil nariyoqda bo'lgan voqeani aytib berdi bizlarni deb sho'rlikning fotihasi buzildi endi erga tegmayman o'qib to'qimachilik kombinatida ishlayman deb aytayapti dedi sen xotirjam bo'l yuzingga hech qachon oyoq qo'ymayman dedi men o'lsamchi deb so'radi de santalat yig'lab o'lsam baribir uylanasizku shunday emasmi o'limdan gapirma jonim azizim hali ko'p yashaysan nasib etsa chopqillab yurib ketasan dedi shamoil ham ko'zidan yosh tirqirab yo'q menga ochig'ini ayting o'lganimdan keyin uylanasizmi yo'qmi yo'q ishonmayman yana qasam ichaymi qasam ichmang faqat va'da bering o'lganimdan keyin iloji bo'lsa rozilik bersa ullibibiga uylanaman deb men ochig'i bolalarimni ro'zg'orimni shu qizdan boshqaga ishonolmas ekanman Yana ham bilmadim U ham o'zi bola tuqqach bularni sig'dirarmikan bunaqa gaplarni qo'y senga hali o'lim haqida o'ylashga yo'l bo'lsin axir doktor aytdiku umid uzmang deb umidku uzganim yo'q lekin odam g'ar narsaga tayyor turishi kerakda Qo'yi, dedi shamoil endi kulib siz kulmang men jiddiy aytayapman, dedi santalat yana ancha o'ylagach darvoqe ham sizni yaxshi ko'rsa hozirroq uylansangiz bo'lmasmikan qizilmisan qanday uylanaman Fayzu akaga o'xshab sharmandam ku bir uyda ikki xotin boqqan erni partiyadan o'chiradi olib borib qamaydi shuni bilasanmi boshqa uyga tushirasiz-da. zaksni nima qilaman bironta mulla zaks qog'ozini ko'rmay nikoh o'qimaydi mendan ajraling rozilik beraman santalat sening miyang aynib qopti, jon xotin bu gaplaringni eshitgan odam yoqasini ushlaydi hech bir zamonda xotin eriga men roziman ustimga xotin oling deb aytganmi hayot majbur qilsa aytadi ahvolni ko'rib turibsizku u men agar adashmayotgan bo'lsam bizlarga xudoning o'zi yetkazgan shuni qo'ldan chiqarmang sen hali u rozi bo'ladi deb o'ylayapsanmi rozi bo'ladi fotihasi qaytgan qishlog'ida siz bilan gap qilishgan ekan rozi bo'lmay qayoqqa boradi bu yog'i yoshi ham yigirmaga chiqdi endi unga uylanmagan yigit topilishi qiyin bo'pti o'zing gaplash bo'lmasa dedi shamoil xotinining oriyatini qo'zg'atish uchun va o'yladiki ho men qanday gaplashaman deydi deb biroq santanat kutilmaganda bo'pti gaplashaman dedi bu xotin de. chindan ham telba bo'libdi de. deya rostakamiga hayron qoldi shamoil ammo ichida bir narsa g'imirlab turar beixtiyor xudoning o'zi mushkilimizni oson qilyapti shekilli bu yog'i qanday bo'lar ekan degan biroz qo'rquv aralash yoqimli xayolga berilib turar edi 8 trek bu g'alati taklif ulibibini hayron qoldirmadi sababi santalat gapni uzoqdan boshladi sizni bizga xudoning o'zi atagan degan iborani bir necha bor takrorladi o'sha falokat ro'y bergan kuni shamoil akamga yo'liqqaningiz tasodif bo'lmagan dedi musulmonchilikda bu bor narsa Olsin, olsiniga tosh otsa kundosh kundoshiga paxta otadi degan gaplar bekorga paydo bo'lmagan dedi menga bunday qarorga kelishim oson bo'lgani yo'q lekin haftalab oylab o'yladim shundan boshqa to'g'ri chora yo'q ekan dedi shamoil aka bilan yaxshi ko'rishib yurganingizni bilaman bir kunmas bir kun shayton yo'ldan ozdirib gunohga botmanglar hammasi shar'iy oshkora bo'lgani yaxshi bu gaplarga biron narsa deb e'tiroz bildirish qiyin edi qolaversa tabiatan shumlikni bilmaydigan bo'lgani bois ui undaymas bunday deb o'tirmadi opam ko'nsa man roziman dedi birozdan so'ng esa opajon xudo haqqi o'zingiz so'llaganingiz uchun yaxshi dedim bo'lmasa xayolimga ham keltirganim yo'q kundosh bo'lishni deb ko'ziga yosh oldi yig'lamang endi bu savdomizga elu xalq nima deydi shuni o'ylaylik shamoil avval ikki mahalla naridan bir ijara topdi cholu kampir bir hovlida yolg'iz turishar ekan alohida bir uy bir dahlizi bo'sh ekan shu yerga tushirib kelaman dedi so'ngra surxonga sim qoqib jabroil akasini chaqirdi masalani tushuntirib sovchilikka borasiz ertaga birga jo'naymiz dedi akasi bu gapga avval zavqi kelib hazil qildi obbo seni ukasi tushmagur qo'sh xotinli boyvachcha bo'lmoqchi ekansan-da. keyin jiddiylashib mulohaza qildi bunga ishxonangdagilar qanday qaraydi partiya nima deydi nima bo'lsa bo'ladi endi ishdan haydalsang nima qilasan bir kunimizni ko'rarmiz hoy bola aytib qo'yay ikki ro'zg'orni eplash osonmasa, ko'rayapsiz-ku, majbur bo'lganimdan shunday qilyapman mayli yosh bola emassan-ku, ish qilib o'ylab ko'rgan bo'lsang ertaga eh aka bir og'iz qo'y demabsiz demasang bas sovchilikka boraveramiz ullibibining onasi ko'p diydiyo qildi guldeyin qizimni go'ra bila xotin ustina borib gundoshlik jafosi duchor etamanmi dedi yig'ladi o'zimi deydi deb so'radi garcha javobini aniq bilsa ham o'zi rozi ekan neerda yashaydi ishqilib bir uya qo'ymas alohida yashaydi o'ylanmang rosti gap bu ish majburlikdan savob yo'liga bilasiz borib ko'rgan ekansiz ukamning zaifasi shol bo'lib yotibdi bolalarga ega yo'q shamoil doim yo'lda qizingizni bular ko'p sinagan qizingiz ham o'rganib bilib turibdi ammo lekin ukam xudo joy halol tirishqo, g'ayratli qizingiz xor bo'lmasligiga men kafil opoy. to'y atib olib yetamakan ish qilib, e albatta to'y bo'lganda ham uncha muncha to'ydan kam qilmaymiz bizlar ma'raka ko'rgan odamlarmiz opoy. so'ngra og'ayni qarindoshlar chaqirilib non ushatildi fotiha o'qildi to'y kuni belgilandi to'yga shamoyilning qarindoshlari keldi ma'rifat toshkentda santalat bilan bolalarning yonida qoldi to'y to'ydek o'tdi nikoh ham o'qildi mulla zags qog'ozi qani deb xarxisha qilib o'tirmadi unga ahvolni tushuntirishdi shamoilning hu o'sha tundagi munozara chog'i aytgan gapi esida mahkam o'rnashgan santalat ariza yozib beray mendan qonunan ajraling yo'qsa mulla nikoh o'qimaydi o'qigandayam keyin janjal bo'lmasin degandi shamoil ko'nmadi avvali hech qanaqa sud seni bu ahvolda mendan ajratmaydi ajratganda ham men nima degan odam bo'laman qo'y peshonada borini ko'rarmiz deb javob bergandi shu bois har tugul zimdan partiya a'zosi bo'lsa ham mulla inson ekan tushundi faqat partiyaning o'zi tushunishni istamadi holbuki shoh haydarni hisobga olmaganda shamoining ishxonasidagilar bu voqeadan anchagacha xabar topishmagandi baribir el og'ziga elak tutib bo'lmas ekan shamoil qo'sh xotinli bo'libdi degan gap sekin asta mahallaga so'ngra ishxonaga tarqaldi mahalladagilarning aksariyati ham buni tushunishga harakat qilishdi garajda esa partkom rahbarining qat'iy talabi bilan partiya yig'ilishi chaqirildi yig'ilishdan oldinroq shamoil direktor huzuriga kirdi ahvolni tushuntirmoqchi bo'ldi direktor yelkasini qisdi shaxsan mening senga hech qanday e'tirozim yo'q partiya bilan esa a'zo sifatida o'zing hisob kitob qilaver shamoil fayzuqul amakiga o'xshab shumlik o'ylab topa olmadi yig'ilishda bor gapni ro'y rost aytdi to'g'ri qo'sh xotinliman tan olaman biroq bir uyda yashatirayotganim yo'q keyingisi alohida yashaydi bolalarimni ham o'sha boqyapti dedi kunduz kuni ikki uch soat bemor ayolimga ham qarashib turibdi axir tushuninglar bir odam to'shakka mixlanib yotibdi birov u dedi birov bu dedi anchaginasi kechiraylik ahvoli og'ir ekan degandek fikr bildirdi partqom rahbari va rayqo'mdan kelgan vakil qattiq turishdi kechirish mumkin emas kelgusida xatosini tushunib xulosa chiqarsa partiya safiga tiklanishi mumkin hozir esa o'chirmasak bo'lmaydi deyishdi xullas shamoil partiya safidan o'chirilib haydovchilikdan bo'shatilsin degan qaror qabul qilindi direktorga oxirida so'z berildi agar maqsadimiz uni tarbiyalab to'g'ri yo'lga solish bo'lsa loqal garajda yordamchi mexanik qilib qoldiraylik axir oliy ma'lumotli injenerku maylimi ma? deb so'radi mexanik emas farrosh yoki qorovul bo'lsa mayli dedi partkum rahbari shamoyil qorovul farroshlik qiladigan bo'ldi ishamoining hayotida surur va azob uqubat qorishgan kunlar boshlandi inson bir paytning o'zida ham baxtli va ham baxtsiz bo'lishi ham asalu ham zahar yutib yashashi mumkin desalar ishonavering bunga uning hayoti tappa tayyor misol buning naqadar og'ir ekanini ham u biladi bir yo'sinda yo to'q shodon va beg'am nochorlik nochorliku bemorlikda qayg'uga botib yashash oson har qalay ko'nikasan ammo har ikkisini bir varakay his etib turmush kechirish og'ir inson xuddi saratonda izg'iringa uchragan daraxtdek quriydi shamoil ham ayni gullagan chog'i qor ostida qolib sovuq urgan bodam singari qorayib ko'karib ketdi avtobus haydamagani bois maoshi kam qo'shimcha tushib turgan uch to'rt tanga ham yo'q farroshning oyligiga ro'zg'or tebratib bo'larmidi bir tomoni kasal boqish ikkinchi tomoni yosh xotinning hoyu havasi shamoil orada ko'zini chirt yumib uibibini uyga qaytarib ko'chirib keldi bo'lari bo'ldi endi nima ham qilishardi deb uchastkavoy kelib qo'shnilardan so'rab akt tuzib ketibdi sudga tushdi o'n besh kuncha qamab ham qo'yishdi keyin uydagi ahvolni xotini og'ir bemor ekanligini hisobga olib jazo muddatini kechiktirishdi qamoqdan chiqarishdi hozircha shartli jazo berishdi shartlisi o'lgur ham maoshidan kim qancha pul qaytarib qiladigan ekan bir azob ikki azob bo'ldi zudlik bilan ro'zg'orni bo'lak qilasiz dedi sud ijrochisi yana eski ahvolga qaytishdi işte. unda nozi santalat bilan yotadi lola bilan ismoilni o'qishdan qaytib kelganidan so'ng kechqurun ulibibi olib ketadi shamoining o'zi ham oqshom santalatning yonida ro'zg'orlari tortilib qolgan bir ikki narsani sotishga ham to'g'ri keldi gohida oyning oxirgi kunlari nonga ham pul topilmay qoladi hayriyat ulibibi stipendiya oladi shuyam har namadad onda sonda sho haydar qo'yarda qo'ymay uch to'rt so'm tutqazadi oling aka topganda de qaytarasiz deb shamoil ezilib qisinib bo'lsa ham oladi qaytara olarmikanman deb o'ylaydi gohi gohi jabroil akasi ul bul ko'tarib xabar olgani keladi ba'zida boshini chayqab ha ukama aytib edim a deb qo'yadi shamoilning uh tortganini ko'rib keyin dalda beradi chida uka otam rahmatlik aytar edi alloh chidamli bandasini sevarkan chidashgaku chidaydiya ammo o'zlari qo'l uchida tirikchilik qiluvchi qaynonasi xorazmdan 5-10 kilo guruch ortmoqlab bir ikki tandir non yopib kelgan chog'lari oriyati qo'zg'ab oh tortib yuborar axir siz emas men yordam ko'rsatishim kerakku deydi shu zaylda bir necha yil o'tdi shamoilning kechagina to'kis farovon bo'lgan turmushi tobora nochorlashib bordi xudo meni <Nesimga>, nafsimni tiy olmaganim uchun jazoladi deb o'ylardi u baribir ham shukr qilar bolalarim sog' santalat o'tiradigan oyoqlarini salpal qimirlatadigan bo'ldi uli o'qishi -şu yaxshi shunisiga ham rahmat derdi ishdan ruxsiz kelgan kunlari ikki xotin ikki tomondan mehribonlik qilib ko'nglini yozishar hammasidan ham ularning chiqishib ketgani shamoilni xursand qilardi shu yil bahor o'rtasida ullibibi santalatni aravachaga o'tqazib birinchi marta ko'chaga olib chiqibdi qo'ni qo'shni hayratdan yoqa ushlashdi voy tavba ana ularni qaranglar kundosh kundoshga paxta otadi deganlari to'g'ri ekanda deyishdi shamoil ishdan barvaqtroq kelgandi buni ko'rib sevindi o'zingga shukur parvardigorim el yurt ishida sharmanda qilmading dedi yanayam qizig'i oq shom yuz berdi shamoil ullibibini ijaradan uyga ko'chirib kelganidan beri odatiga ko'ra santalatning yonida ullibibi bolalar bilan yotardi shu kecha santalat men bolalar bilan yotayin siz ullibibining yoniga boring dedi shamoil qo'ysangchi nima farqi bor dedi boring degandan keyin boring dedi santalat insof ham kerak bo'lmasa sen qizlarni olib yot ismoiljon bizlar bilan yotsin maylingiz o'sha tun shamoil ulibibiga uylanganidan beri birinchi marta tinch uxladi sababi oldinlari santalatning qo'ynida yotib men bir gulday qizni abjor qildimi degan o'ydan sira qutulolmas ayni paytda santalatning ko'ngli o'ksimasin deb unga oshkora mehribonlik ko'rsatolmas qisqasi xotinlar ahil bo'lganiga qaramasdan u ikki o't orasida qovurlar edi to'g'ri ullibibini nikohiga olib u bilan ijarada turgan kunlari anchayin halovat og'ishida yashadi ishidagi ko'ngilsizliklar yetishmovchilik ham esiga kelmadi qala <gay> endi shamoilboy qo'sh xotinlik zavq sururidan mas bo'lib yuribsizmi ma? degandi de, o'sha kunlar garaj mexanik abdusamat aka shamoil bu odamni hurmat qilar edi. shu bois gapining davomidagi qaltisroq hazilaga ham chidadi ammo lekin baribir ham to'g'ri qildingiz uka uzoq bo'lsa ham yo'l yaxshi qari bo'lsa ham qiz yaxshi degan mashoyihlar qiz olganga nima yetsin ayniqsa yoshi sal ulg'ayib hayot lazzatlarining ma'nisini tushunib tajribang oshgan chog'da qiz olib yashash oh oh jonning huzuriku yosh xotin odamni yoshartiradi deydilar bo'lmasa siz ham olingda dedi shamoyil e qizimisiz ukavoy to'qqiz bola bor xotinim ajalning o'qi o'ldirib qo'yar sizga endi xudo bir ajab ajabtovur ayol berganda darvoqe tuzuk bo'lib qoldimi picha ha tuzuk dedi shamoil keyin bu qisqa suhbat ma'nosini ancha kun o'ylab yurdi men ullibibini jonimning huzuri uchun olganim yo'q yosharish uchun olganim yo'q dedi o'ziga o'zi taqdirning o'zi bizlarni ro'baro qildi o'zi qo'shdi huzurni o'ylaganim ham yo'q chindan ham shamoil sho'rlik bu baxt qushi boshiga santalatning oqilu donoligi bag'ri kengligi tufayli kutilmaganda qo'nib qolgani uchunmi yo o'sha kunlarda bu notabiiy zamona zayligi tamoman zid hodisadan boshi aylanib sarosimaga tushib qolganidan mahalla ko'ydan azbaroyi istihola yetgani ishxonadagilardan o'larday qo'rqqani uchunmi yosh xotin olishning alohida zavqu safosini o'ta entikadigan darajada his etgani yo'q bunga dafatan ajablandi ham santalat bilan o'tkazgan birinchi nikoh oqshomini esladi o'shandagi qiz olsam boshqacharoq bo'larmidi degan xudbinona xayolini xotirasiga keltirdi baribir o'shanda boshqacha edi degan o'jar bir entikish to'lqinlandi ko'nglida garchand ullibibining og'ajon bizga ham boqar kun bor ekana deb erkalanishlari ehtirosli shivirlashlari qo'ysamiza deb nozlanishlari mislsiz darajada yoqimli halovatli edi ammo ko'ngli qurg'ur shahar ko'rgan qo'tir echki singari men bularning hammasini oldin bilardim deb baqirayar hayratlanmasdi dunyoda hayratlanmay qo'yishdan og'irroq kulfat yo'q hayratlanmay qo'yish og'ir dard shamoil shundan qo'rqdi nima balo santalat kasal bo'lganidan so'ng uzoq vaqt bo'ydoq yurib kasal pasal bo'ldimmi degan xavotirlarga bordi keyinroq bu xavotiri kuchaysa kuchaydiki pasaymadi sababi ha hadeganda ulibibining bo'yida bo'lavermadi dastlab shamoil hali o'qishi bor-ku, shuning uchun o'zi bir chorasini ko'rib yurgandir deb o'yladi keyin bildiki ullibibi hech qanaqa chora ko'rgan emas qaytiga u ham kutib yurgan ekan de tezroq bir o'g'il tug'sam ismoiljonga uka bo'lib birga o'saradi deb bir gal u tunda yumshoqroq o'pka ham qilib oldi mehringizni to'la berolmayapsiz ko'nglingiz yarim shuning uchun bola bo'lmayapti dedi yo'g'e dedi shamoil keyin kishi bilmas doktorga ham ko'rindi doktor soppa soqsiz deganidan keyin ham ko'ngli joyiga tushmadi u libbiga sen ham ko'rin dedi ulibubi do'xtirdan yomon gap olib keldi yig'ladi yuragingda parog bor sana tug'ish mumkin emas emasdadi shamoil ichida oh dedi u yurak parogi nimaligini bilardi bolaligida yakkoy yagona xolasi o'sha darddan qazo qilgandi ikki bola tug'ib uchinchisida o'zi ham bolasi ham nobud bo'lgan nahotki ulibubi shu dardga yo'liqqan hech ham sezmagandiku ilgari bilinmaganmikan yana sinov yana imtihon ullibibiga sezdirmadi kuldi avval bo'lsinchi hech qursa bittani bir amallab tug'arsan ullibibi erining tasallisidan taskin topgandek yurdi ehtimol bola bo'lmayotgani ham tuzukdir deb o'yladi ammo u ullibibidan bola ko'rishni juda juda xohlar edi o'g'il bo'lsa otamga uyqash qilib humoyiddin deb atayman deya ism ham topib qo'ygandi hali paydo bo'lmagan bolaga ism o'ylaganim xudoga ma'qul kelmadimi degan fikrga bordi noto'g'ri ish qilgan bo'lsam o'zing kechir yo parvardigor dedi ulibini yana bir necha doktorlarga ko'rsatdi u qadar vahima qiladigan emas dedi yurak kasalliklari bo'yicha professor ammo muntazam nazoratda bo'lishi kerak şey saksoninchi yillar oxirlab borar tanqislik qimmatchilik turmush kechirish haddan ziyod og'ir edi shunday sharoitda ikki ro'zg'or boqish o'z joniga qasd qilishdek gap shamoil nima qilishni bilmaydi eh xudo sabr toqat ber deb iltijo qiladi bir kuni shoh haydar shamiy aka eshitdingizmi taksi shirkatlari ochilibdi deb qoldi ochilsa nima bo'pti dedi shamoil bu gapning o'ziga qanaqa aloqasi borligini tushunmay bu yerda farroshlik qilib yurguncha bitta eskiroq jigulimi moskvichmi ijaraga olib shirkatga kirsangiz bo'lmaydimi e ha dedi shamoil ammo kim menga ijaraga moshin beradi biron tanish panishing bormi izlaymizda agar rozi bo'lsangiz e rozi ham gapmi uka ya, tezroq top yaxshi gap ham <gabxan> ba'zida egiz tug'adi o'sha suhbatning ertasiga direktor chaqirdi shamoil aka rosa qiynalib ketdingiz a deb so'radi shamoil yig'lab yuborishdan o'zini zo'rg'a tiyib qoldi bosh egdi xafa bo'lmang mana zamon o'zgardi endi partiya shaxsiy hayotingizga aralashib azob bermas ekan u yog'ini so'rasangiz o'zining ham ichidan zil ketib tutday to'kilay deb turibdi de. ertadan boshlab avtobusingizni qabul qilib oling shamoil endi chinakamiga yig'lab yubordi ko'z yoshini yashirish uchun boshliqqa zo'rg'a rahmat dediyu tashqariga otildi qalbida sevinch va o'kinch qorishiq edi to'qqizinchi trek uzoq tanaffusdan so'ng shamoil birinchi marta yo'lga chiqdi 89 yilning bahori may qizilqum cho'lidan o'tayotganda avtobusni to'xtatib yo'lovchilarga qani bir toza havoda nafas olaylikchi dedi havo iliq atrof yam yashil unda bunda bir ikki qizg'aldoqlar yuz ochgan tarovatli bir manzara avtobus magnetofonida sherali jo'rayevning ketma bahor ashulasi yangramoqda shamoil ko'ksini to'ldirib to'ldirib nafas oldi u ko'klamni yaxshi ko'radi ayniqsa dasht bahorini chunki aynan dasht va sahroda bahorning qadri baland bo'ladi Kunigacha oppoq qorga burkanib izg'irillardan junjikib yotgan kengliklar paxlavon yigitdek kelishib uyg'onadi so'ngra yangi kelinchakning bag'riga singigandek yashil qizil sarg'ish xullas turfa ranglar qo'yniga kiradi odamni entiktiradi bu chog'lar urganchga yetib biroz dam olgach qaynonasini ko'rgani ketdi qaynonasi suyunib yugurib chiqdi yana qatnay boshladim ona dedi shamoyil ish qilib endi go'zdaymasin dedi qaynona uni o'tqizishga joy topolmay qizini so'radi o'ksitmangda na bo'lsayam deya iltijo ham qilib qo'ydi shamoil tez turdi qaytib yo'lga chiqqanida birdan havo aynidi kecha to'xtagan joylariga yetganida gupillatib qor yog'ar kechagi yashillik yana oppoq ko'rpa ostiga burkangan edi yo qudratingdan dedi shamoil birinchi may kuni qor bunaqasi yuz yilda bir bo'lsa kerak toshkentga yetib kelganlarida gullab yotgan daraxtlar shoxi undirib yoqqan qor zalvoridan qars qars sinayotganini ko'rdi unutilmas bahor bo'ldi bu sakson to'qqizinchining bahori deb qo'ydi ichida o'sha bahorning shamoil hayotida unutilmas iz qoldirishiga sabab aslida bevaqt yoqqan qor ham hatto uzoq mashaqqatli ayriliqdan so'ng sevimli kasbiga qaytishi ham emasdi eng asosiy sabab santalatning o'rnidan turishi edi bir oycha oldin xitoydan igna bilan davolaydigan bir zo'r tabib kelibdi deb eshitib o'shani olib kelgan borishidan oldin xudo biladi da ana bu moskvadan kelgan doktorning <laughs> gapi bo'yicha qachonlar <laughs> yurib ketishi kerak edi yurmadi ku deb bir <laughs> chimdin umidsizlikka tushgandi chunki shuncha vaqt mobaynida ne ne doktorlarga ko'rsatdi hammasining gapi bir xil sabr qanoat bilan davolanaversin mashq qilsin albatta yurib ketadi biroq oyoqlarini qimirlata boshlaganiga ham bir yilcha bo'ldi lekin jon yo'q ishqilib bu safar ham befoyda bo'lmasin da. xitoylik doktor boshqacha ensasini qotiradigan qilib gapirdi bu kasal qachonlar yurib ketishi kerak edi-ku degan savol berdi shamoil yelkasini qisdi keyin doktor igna qo'ydi ikki hafta davomida har kuni kelib qo'yaman dedi Shamoyil muolaja tugagandan so'ng biron o'zgarish bo'lmaganini ko'rib ezildi Doktor: endi mashqni kuchaytiringlar bir oyda oyoqqa turadi dedi shamoil ishonmadi mana bugun ko'rgach esi og'di shamoilning nazarida mo'jiza yuz bergandi havo sovuq bo'lishiga qaramay şey ilk safaridan yaxshi kayfiyat bilan qaytib kelgan shamoil uyga kirib santalarning devor suyanib tik turganini ko'rdi ulibibi uning qo'ltig'idan tutib turar opa qo'rqmang oyog'ingizni qattiqroq bosing derdi shamoil bora solib xotinining ikkinchi qo'ltig'idan oldi ey ollohim o'zingga shukr, dedi u hayajon bilan kechagina ismoiljonning birinchi qadamidan xursand bo'lgandik mana endi ayajonisi ham o'rindan turdi endi ayamga ham ismoil bilan birga yurishni o'rgatamiz ota dedi nozijon ha qizim ha o'zing o'rgatasan dedi shamoil men ham men ham o'rgataman dedi chuldirab lola sen ham o'rgatasan qizim o'sha qorli oqshom shamoilning uyida behad shodu xurramlik bilan o'tdi ulibibi osh damladi oshni yeb xushchaqchaq suhbat qurishdi xudoga shukur endi ishim yaxshi dedi shamoil yozda shahar chekkasidan chorsidek bo'lsayam yer olib uy qurishni boshlaylik tor uyda qamalib yashash yetar yoz adog'ida avtosaroy jamoasiga rohat mavzesidan yer ajratildi shamoilga ham olti sotix yer tegdi u omonat bankidan qarz ko'tarib darrov qurilishni boshladi santalat yura boshlagach ulibibining qo'li biroz bo'sh ekan shu bois o'qishdan kelgan zahoti quruvchilarga ovqat tashiydi shamoining o'zi ham dam olish kunlariyu ishdan bo'sh paytlari mudom o'sha yerda qishgacha loqal tomini bekitib olsak u yog'i oson ko'chadi derdi u nasib bo'lsa ismoiljonning sunnat to'yini yangi hovlida o'tkazamiz hovli yanagi yilning kuzda deyarli bitdi mo'jazgina bo'lsa ham anchayin chiroyli qulay imorat solindi darvozadan kirgan joyda o'ng tomonda ikki uy bir dahlizli oshxonali bino chap tomonda ham xuddi shunday ikki xona dahlizi oshxonasi bilan qad rostladi hovlining to'rida hammom uning yonida yengil mashinaga mo'ljallangan garaj o'rtadagi yerga daraxt ekishdi endi ko'chamiz dedi de shamoil kam ko'stini yo'l yo'lakay bitkazaveramiz ertaga mashina aytganman ko'chko'ronni ortib jo'naymiz to'xtang oldin maslahat qilaylik dedi santalat u yoqqa kim boradi bu yerda kim qoladi kim qoladi bu yerda bu yerda hech kim qolmaydi hozircha tura turadi -tura keyin bolalar katta bo'laversinchi bir gap bo'lar meni hali uncha quvvatim yo'q dedi santalat o'ylanib turib agar ma'qul desangiz men ismoiljon bilan shu yerda qolsam uib nozijon <Nazicam> bilan lolani olib hovliga ko'chsa nega endi u yer keng mo'l hammaga joy yetadi ayasi dedi shamoil astoydil hayron bo'lib siz xo'p deyavering menga hozircha shu yer qulay hali tozayam quvvatga kirib ketsam borarman keyin endi bizlar uli bubi bilan bu, alohida yashaylik sizga yana gap tegib qolmasin zamon qalqib turibdi o'zi qiynalib qiynalib mashinangizni zo'rg'a qaytarib oldingiz ku ilgari rahmi kelgani bois indamagan odamlar ham endi iddao qilmasin shamoil santalatning bu qaroridan quvonishni ham xafa bo'lishni ham bilmadi shovqin surondan zerikdimikan deb o'yladi yo ullibibi bilan oralaridan gap o'tdimi yoki chindan ham mening ishimni o'ylayaptimi ulibibi hech narsani sezdirgani yo'q agar alohida yashaylik desangiz siz ko'ching man qolayin dedi u yangi joyga katta xotin sifatida santalatning ko'proq haqqi borligiga ishora qilgandek yo'q jonim men sidqi dildan roziman siz ham endi kelinchak bo'lib yangi uyda yashangda bu yerga kelib bu uyda tiqilib nima kun ko'rdingiz nima orzu havas qildingiz axir men ham odamman men ham tushunaman-ku. Og'ayni, qarindoshingiz bor ular ham kelsin ko'rsin jigarimiz kundoshlikda cho'rilik qilib xor zor bo'lib yurgan emas ekan odamga o'xshab yashayapti ekan desinda jonim shunday emasmi darvoqe otasi yangi uyga jihoz olish kerak bu yerdan eski tuskuni ko'tarib yurmasdan e seni tuqqan onangga tarbiyalab yetishtirgan otangga ming rahmat dedi shamoil senga bunchalik aql farosat bunchalik bag'ri kenglik bergan xudoyimga beadad shukur oradan yillar o'tgach shamoil yo o'shanda santalat oldinda yuz berajak voqealarni bilarmidi bilgani sezgani bois ana shunaqa bag'ri kenglik qilganmidi degan telbabor xayollarga ham boradi ey deydi so'ngra astag'firulloh birovning nima bo'lishini birov qayoqdan biladi shunchaki o'zi santalat jannati ayol xudo nazar qilgan ayol shuning uchun ham parvardigorim uni o'limdan qayta tiriltirib yana oyoqqa turg'azib yuborgan shuning uchun ham santalat ullibubiga kundosh deb qaramadi uni o'zining eng yaqin odami jigari singari ardoqladi qolaversa ullibubi ham shunga arzigulik ish qildida axir shu gaping gapmi ayasi keyin pushaymon qilmaysanmi yo'q nega pushaymon qilay axir sizlar nima qochib ketayotganlaring yo'g'u alqissa shamoyil yana ikki rozg'orlik bo'ldi hovliga ulibibi bilan ikki qizini ko'chirdi santalat shaharda qoldi Shamoyil shahardagi xonadonidan ulibibining sepi va bolalarning kiyimini hisobga olmaganda deyarli hech narsa olib ketmadi uch xona qanday bo'lsa shundayligicha bezatiqli yasan tusan holida qoldi ammo shamoil hovlidagi uyning har ikkisini bir xil qilib jihozladi santalat istagan kuni kelib yashayversin uning uyini ham tuzab qo'yaylik dedi ullibibiga ullibibi hafsala bilan uy bezadi uning ayni kunlarda dimog'i bundan ham chog'adi o'zini bamisoli ertaklardagi malikalardek his etardi bolaligida o'qigan bir ertagini u bot bot eslaydi zumrat va qimmat o'sha ertakdagi odobli qiz zumrat qiyinchiliklarga chidagani uchun boy badavlat baxtli bo'lib ketadi shu kunlarda u o'zini xuddi zumraddek his etadi bo'yida bo'lmayotganidan ba'zan ich iç ichidan o'kinsa ham mana nozijon bilan lola borku deb o'ziga tasalli berardi santalatga turib turib qoyil qolar bu ayol chindan ham boshqacha ekan derdi hada qaysi ayol tuqqan bolasini yana bir emas ikkisini kundoshga ishonib qo'liga berib qo'yadi uib nozijon bilan lola santalatning avvalgi turmushidan ekanini yaqinda bildi shamoil aytdi ukam rahmatlik erta qazo qilib ketdi santalat ham nozijon bilan lola ham undan qolgan dedi qoyil e sizga shuncha payt aytmagan ekansiz a dedi ullibibi mavridi kelmaganda dedi shamoil keyin qo'shib qo'ydi nimaga aytmaganman bilmadim ehtimol shuning uchunki men ularni hech qachon Ismoil jondan farqlamaganman kam ko'rmaganman o'zimning tug'ishganimning yodgorlarida Santala opamni qiz olmaganingiz uchun ko'nglingiz kemtik bo'lib yurganmidi deb so'radi ullibibi balkim menga shuning uchun uylangandirsiz balkim santalat opam menga uylanishingizga shuning uchun rozilik bergandir qo'ysangchi bunaqa gaplarni bu taqdir peshonamizga shunday yozilgan oradan yana yillar o'tdi nozijon maktabga bordi ulibibi o'qishini bitkazib qo'yliqda yangi ochilgan to'qimachilik korxonasiga ishga kirdi santalat butkul sog'ayib oyoqqa turdi shamoyil o'zi minadigan mercedes benz avtobusini xususiylashtirib sotib oldi yangicha qilib aytganda mulkdor tadbirkor bo'ldi endi do'stlari unga oshkora havas bilan yarmi chin yarmi hazil qilib bizlarga ham ayting qanaqa bo'ladi o'zi qo'sh qo'shotinlik yaxshimi deb so'raydigan bo'lishdi shamoil bu hazillarga mudom jiddiy javob qaytarar endi bizniki bir shunaqa bo'lib qolgan ammo iloji boricha xotinning bitta bo'lgani yaxshi deb qo'yar oradan yillar o'tgach shu gapi uchun ham pushaymon qilib ko'p kuyinishini nega shunaqa dedim nega mullaning aytganini kıl, qil qilganini qilma degan taqlidda javob berdim axir o'sha gapim ham allohga yoqmagan bo'lishi mumkinku deya oh chekishini hali bilmasdi siz bunaqa bee'tibor yurmang dedi bir kuni santalat ullibibii yana qarating qaratyapmanku qaratmagan nima joy qoldi doktir dedi doktorga olib bordim tabib dedi tabibga ko'rsatdim fol ochirtiraylik dedinglar mayli dedim xudo bermasa qiyin ekanda qo'shnimiz valentina pavlovna sankt peterburgda harbiy meditsina akademiyasi bor o'shanda zo'r doktorlar ishlaydi deb aytdi o'sha yerga olib boring ehey ehe, sankt peterburg qayoqdayu biz qayoqda ayasi u yoqlarga borishning o'zi bo'larmidi meni ko'rsata ko'rsata tuzatdingiz uni ham ko'rsatingda qo'l siltamang mayli shu deganingga ikkovlaringni birga olib boraman bir tomosha qilib kelaylik qishloqdan ma'rifatni chaqirtiraman xo'jayini bolalari bilan kelsin hovlida yashab bolalarga qarab turadi ma'qulmi nima deding meni nima qilasiz olib borib o'zlaring boraveringlar seni ham borasan gap bitta o'ris xalqiga bir o'zbekning qo'shia qotinli boyvachchasi qanaqa bo'lishini ko'rsatib qo'yaylik men hech qachon samolyotga minmaganman mana endi minasan alqissa toshkentlik shamoilboy ikki xotinini qavatiga olib hayyo huy deb sankt peterburgga uchdi yo'lda so'raganlarga meni opam deb ayting dedi santalab qo'ysangchi sendan qanaqa opa chiqadi hali yuzingda bitta ham ajin yo'q dedi shamoil hazil bilan xotinining ko'nglini ko'tarib bo'lmasam meni singlim deb ayting dedi ullibbi hey senlar menga aql o'rgatmalaring dedi shamoil gapni cho'rt kesib men endi mustaqil mamlakatning mustaqil tadbirkoriman nima deyishni o'zim mustaqil ravishda hal qilaman shunday deyishga dediyu ammo samolyotda berilgan birinchi savoldanoq dastlab esankirab qoldi bu kishilar ikkalasi ham sizga juda o'xshab ketar ekan singillaringizmi deb so'radi styuardessa qiz nima deb aytay deb so'radi saltanatga qarab o'zim bilaman dedingizku shunda shamoil dadillandi bular ikkalasi ham xotinim bo'ladi dedi styuardessa qiz ishonmadi hazillashyapti deb o'yladi kulib nari ketdi g'arbiy tibbiyot akademiyasining professori yetmish yoshli ginekolog platon nikolayevich esa shamoildan bu gapni eshitib bag'oyat hayratga tushdi nahotki chindan ham shunday bo'lsa dedi u goh shamoilga goh yonida qo'l qovushtirib o'tirgan ikki zaifaga takror takror tikilib men bunaqasini faqat sahroning jazirama quyoshi kinosida ko'rganman bizning zamonda bo'lishi mumkin emas deb o'ylab yurardim o'sha kinoni men ham ko'rganman dedi shamoil undagi abdulla qo'rboshining xotinlari majburlab olingan menikilar so, esa o'z ixtiyori bilan sevib tegishgan rostdanmi ikkalasiyammi seviba siz ham har ikkisini sevganmisiz bo'tam men ham har ikkisini hozir ham qattiq sevaman sevmasam shuncha yo'lga yetaklab kelarmidim shuni ayting a odatda osiyolik erkaklar bu yoqlarga xotin yetaklab kelishmaydi o'rislar aytmoqchi tulaga ya'ni samovar chiqadigan joyga samovar ko'tarib yuramanmi deyishadi bo'tam siz chindan ham zab alomat odam ekansiz menga qolsa sizni sevgi saltanatining sohib qironi deb atagan bo'lur edim ruxsatingiz bilan mayli meni sulton emas qul desangiz ham mana shu kichkina xotinimni davolashga yordam bersangiz bas o bunaqa ishni qoyil qilamiz dedi professor bunisini endi bizga qo'yib berasiz shamoil boshda bu choli tushmagur katta gapirib yubordi chamasi deb o'ylagan edi adashgan ekan professor hali yer yuzida endigina rusum bo'la boshlagan mutlaqo yangicha muolaja usulini qo'lladi o'n kundan so'ng endi jo'nab ketaveringlar xotiningiz to'qqiz oyda tug'adi lekin yuragi zaifroq shu bois mudom doktor nazoratida bo'lsin dedi aniq tug'adimi deb so'radi shamoil aniq nasib bo'lsa dengaqal oqsoqol nasib bo'ladi niyat xolis bo'tam e otangizga rahmat bolalaru nevaralarning ne huzurini ne ko'ring dedi shamoil agar gapingiz ijobat bo'lib ulli bebi farzandlik bo'lsa sizni yana bir marta so'roqlab kelaman gap bitta keyin shamoil professorga manzilingizni ayting sizning uyingizda bir piyola choy ichib ketamiz dedi professor birinchi kuni shamoil keltirgan mozorbosti mayuzi turshaklari xorazmning asl qovullarini uyga olib borib kampirini xursand qilgan bularni osiyolik qo'sh xotinli bir boy olib keldi deya uni rosa ta'riflagan ishonasanmi o'sha boy ikki xotinini ikki yonboshiga olib yetaklab yuribdi xotinlarining ahilliligiga qoyil qoldim degan kampiri bu gaplarga unchalik ishonmagandi juda soz bir yo'la xotinlaringizni bizning kampirshoga tanishtiramiz deya manzilni aytdi chol bir tomoni neva daryosi nariyog'i boltiq dengiziga tutash ajab ajabtovur mavzeda yashar ekan mehmon bo'lishdi kampiri shamoilning xotinlari bilan tez inoqlashdi ertasiga ularni shaharni tomosha qildirgani olib chiqdi ermitajni iso ibodatxonasi yekaterinaning yozgi saroyini ko'rsatdi sizlar ham albatta boringlar kutamiz deyishdi mehmonlar niyat amalga oshsa o'zim olib ketaman dedi shamoil xayrlashar chog'i unutilmas taassurotlar va orzu umidlar bilan yurtga qaytishdi to'qson beshinchi yilning kuzi edi o'shanda o'ninchi trek yana mo'jiza yuz berdi ulibibi homilador bo'ldi shamoil professorning gapini esida tutib uni shifoxonaga yotqizdi santalat qatnab xabar olib turdi do'kxtirlar bolaning rivojlanishi yaxshi onasining ahvoli ham tuzuk deyishdi keyin uyga javob berishdi tug'ishiga o'n o'n besh kun qolganida olib kelasiz deyishdi o'g'il ekan dedi bir kuni navbatdagi ko'rikka borib qaytgan ullibibi quvonchini yashirolmay bugun moslamada tekshirib shunday dedi rostdanmi dedi shamoil uni avaylab bag'riga bosar ekan oldindan aniq aytib berishar ekanda a qoyil agar chindan ham o'g'il bo'lsa ismini qo'ying do'g'ilmag'an bola ot qo'ymaydilar mayli mayli ishqilib eson omon qo'lingga olib olgin iloyim shamoil u ayni yoz boshida tug'ruqxonaga yotqizdi shifokorlar bola katta bo'lib ketgan tug'ilishi ancha qiyin kechadi agar rozilik bersalaringiz operatsiya qilib olamiz deyishdi ullibibi ko'zlarini javdiratib shamoilga qaradi mayli doktorlar nima desa shu dedi shamoil ich Ik ichida xudoga iltijo qildi ey parvardiyorim ikki marta qudratingni ko'rsatib mo'jiza yaratding yana bir marta bir martagina marhamatingni dariq tutmagaysan ammo ammo bu safar mo'jiza yuz bermadi bolani eson omon olishdiyu ullibibi narko'zdan chiqmadi yuragi pand berdi shamoilga dunyo qorong'u bo'ldi faryodi osmon falakni tutdi ey falak ey dunyo ey allohi azim deya nola qildi taqdirga tan ber uka kuni qisqa ekan allohning yozgani deya yupatdi uni jabroil akasi muncha kuyunasiz xotiningiz bitta emas-ku degan palag'da hazil qilganlar ham bo'ldi farosati kamroq hamkasblari tomonidan eh dedi shamoil sizlar bilmaysizlar tushunmaysizlar chindan ham uning nazarida ullibibi unga naqadar aziz nechoqlik sevikli ekanini o'zidan boshqa hech kim tushunmasdi sen ham tushunmadingmi a deya o'kinch ila iltijo qildi kamoli qayg'urgan lahzalarda ko'kka qarab lekin darhol o'zini qo'lga oldi shakkokligi uchun tavba qildi ojizligimni kechir parvardiyorim o'zing berding o'zing olding mening ham nima ilojim bor santalat uvoz tortib jigarimlab yig'ladi nozijon va lola voy opam dedi ismoili to'n kiyib belbog' bog'lab otasining yonida hassakash bo'ldi tobutning oldiga tushib qabristongacha opajonim deb yig'lab bordi santalat ko'k kiydi bolani tug'ruqxonadan olib chiqqan kuni sinasini tutdi shamoil ulibibi o'lgan chog'da Allohning menga ko'rsatgan mo'jizalari endi tamom bo'ldi deb o'ylagandi adashgan ekan yana mo'jiza yuz berdi santalatning siynasidan jizzillab sut keldi humoyiddin shamoyil niyat qilganday unga shunday ism qo'ydi tamshanib tamshanib endi jigarimning bolasi o'zimning bolam deb yig'lab yig'lab suydi seni deb onang dunyodan ketdi bolajonim seni deb nega <Niye> unaqa deysan santalat deb so'radi shamoil santalat g'alati gap aytdi sho'rlikkina o'lishini bilardi tug'ishidan oldin shifoxonaga olib borishingizdan bir kun oldin kutilmaganda shunday dedi opajon siz meni mina... o'tgan kunlardagi kumushga zahar bergan zaynabga o'xshatganingiz yo'qmi voy nega unaqa deysiz men sizni Zainab tugul kumushdan ham ziyod ko'raman siz tillo qizsiz oltin xotinsiz deb hazillashmoqchi bo'ldim u kulmadi Ish qilib, mabodo menga bir narsa bo'lsa yomonlab eslamasangiz balamni xor atleb qo'ymasangiz bas dedi sho'rlik men yupatdim tasalli berdim Qani ki ochilsa o'ziga ayon bo'lgan ko'ngli sezgan bu gapni eshitib shamoil yig'ladi ezildi senga vasiyat qilgan ekanda endi o'sha vasiyatini buzmay bajar santalat shu gapni aytishingiz shartmi dedi santalat shuni o'zim bilmaymanmi tushunmaymanmi endi har ehtimolga qarshi aytdimda shamoil bir haftadan so'ng kutilmaganda yuragi og'rib behush bo'lib shifoxonaga tushdi infarkt deyishdi doktorlar santalatga 40 yosh atrofidagi ko'p erkaklarda bo'ladi bu har qalay saqlab qoldik nasib etsa bir oyda oyoqqa turib ketadi shamoil 3 kundan so'ng hushiga keldi sina sinayver meni ey parvardigor dedi ichida og'rinib keyin tavba tazarrur qildi iltijo qildi ey yaratgan egam bolalarimni oyoqqa turg'izganimcha ajalga sabr bergaysan u bir oy emas ikki yarim oy deganda oyoqqa turdi bu doktorlar aytganchalik oson bo'lmadi oraliqda yana bir necha marta xuruj qildi yuragi qurg'ur shamoil yaratganga o'tindi ey qodir egam men aziz insonlarim xotirasi haqqi hurmati tuzalishim sahirlarimni katta qilib elga qo'shishim kerak dedi marhum isrofil ukasini yostiqdoshi ullibibini esladi ular ruhiga suyandi men hali biroz yashashim kerak qiladigan ishlarim bor axir dedi sog'ayib chiqqach bir muddat shaharda avvalgi xonadonida turdi keyin bolalar bilan santalabni hovliga ko'chirdi ayni yoz pishiqchilik toza havoda tez quvvatga kirdi ishga chiqdi hayoti bir zaylda davom etdi shu tariqa yana bir yil o'tdi humoyiddin yoshiga yetgan kuni shamoil va'dasiga binoan sankt peterburgga professor platon nikolayevichnikiga jo'nadi bir o'zi bordi bir yo'li yuragini ko'rsatmoqchi bo'ldi to'lib toshib bordi chol kampir haliyam otta ekan ullibibining vafotini eshitib qayg'urishdi o'g'il sog' qolganiga shukur deyishdi platon nikolayevich shamoilning yuragini katta do'ktorlarga ko'rsatdi ular turli tavsiyalar bildirishdi dorilar yozib berishdi shamoil orqaga qaytdi kelib yana ishga chiqdi bir zaylda turmush kechirdi oradan to'rt yillar o'tgach yana ko'kragida o'qtin o'qtin og'riq sezadigan bo'ldi goh chap tomon goh o'ng tomon goh yelkasiyu beli biqini aralash og'riq bir gal kechki oshdan so'ng yarim kechasi chidab bo'lmas og'riqdan uyg'onib ketdi xotinini uyg'otdi doktor chaqir dedi ichida ey xudo shu kasal bilan oxir olib ketasan shekilli deb o'yladi og'riq shu qadar zo'r ediki tez yordam kelib ko'rayotganda o'zidan ketib qoldi rozi bo'l santalat dedi hushini yo'qotayotib santalat oh ah, tortib yubordi yo'q mana xudoga shukr. hali ko'radigan kunim bor ekan deya hikoyasini yakunladi shamoil aka men bo'lsam san talat bilan rozi rizo qilib yuribman u endi eslab kulayotgan bo'lsa kerak <laughs> ana o'zi ham kelib qoldi humoyiddinni olib palataga o'sha men birinchi gal ko'rganimda singlisi deb o'ylagan shamoil akaga judayam o'xshab ketuvchi g'oyat xushsurat va xushqat chehrasida nur yog'lovchi endi bilishimcha xonim chinakam oqila va unga hayratlanarli darajada quyib qo'ygandek o'xshab turgan besh yoshlardagi bola kirib kelishdi men shamoyil akaning hikoyasi asnosida santalatxonimni allaqanday boshqacha bamsoli farishtamonand bir qiyofada tasavvur etgandim endi yaqinroqdan razm solib dedimki oddiy o'zbek ayoli hozir meni boshqa bir narsa lol qoldirgandi ajabo o'g'il bola o'z tuqqan onasiga o'xshashi kerak emasmi ana shu hayratli taassurot ta'sirida salom alikdan so'ng darhol shamoil akadan so'radim ulibibi yangamiz ham rahmatli ham sizlar ikkingizga o'xshash bo'lgan ekanda de. ha dedi shamoil aka allanechuk g'urur bilan alloh bizlarning hammamizni avval o'xshatib keyin uchrashtirgan ana humoyiddinjonni qarang shuni ko'rdimda dedim men va tumbochka ustiga tuguncha qo'yayotgan santalat xonimning qo'llariga ko'zim tushib yana hayratdan iye deb yubordim beixtiyor sababi ayolning o'ng qo'lidagi barmog'ida ham xuddi shamoil akaniki singari bir juft nikoh uzugi yarqirab turardi shamoyil aka nimaga qaraganim va nega hayratlanayotganimni sezib turgan ekan siz yana qo'sh uzukni ko'rib hayron qoldingiz a ha? deb so'radi ha dedim axir suhbatimiz asli shu mavzuda boshlangan edi ku avval sizda qo'sh uzuk ko'rdim endi kemnoyimda aslida buning hech hayron qolarli joyi yo'q dedi shamoil aka santalabning qo'lidagi ullibibiniki mendagi rahmatli isrofil ukamniki bizlar er xotin ana shu qadrdon insonlarimizning xotirasi hurmati uchun qo'sh uzuk taqib yuramiz toki Ta har kuni har dam ular esimizda tursin mudom ruhlari shod bizga madadkor bo'lsin shuning uchun bu uzuklar bizga bamsoli tumordek sevgi tumorimi xotira tumorimi nima deb atasangiz atayvering bizga ular judayam qadrli ha darvoqe qizlarim nozijon bilan lola isrofilova ismoil o'g'lim shamoyilov mana bu himoyiddinboy esa bobosiga uyqosh kamoliddinov ana shunaqa familiyalarimiz ham har xil toki uydami boshqa joydami bizga aziz bo'lgan barcha nomlar tildan tushmay yangrab tursin siz xotira masalasiga judayam qattiq ahamiyat berar ekansiz dedim bo'lmasamchi dedi shamoil aka axir bu hayotning tiriklikning asl ma'nosi bola chaqa qilish umuman yashashdan maqsad nima yaxshi nom yaxshi xotira qoldirish emasmi bu bir ikkinchisi o'zingdan avval qoldirilgan yaxshi xotirani e'zozlash qadrlash mudom yurakda saqlash ana shuni ham unutmaslik kerak meni ham eslasinlar degan odam avvalgilarni eslashi bu xislatini bolalariga o'rgatib singdirib borishi kerak to'g'ri gaplar yaxshi gaplar dedim men dilim yorishib sizga rahmat shamoil aka endi ayting mana shu gaplaringizni boshingizdan o'tgan quvonchli qayg'uli kechirmalaringizni yozsam qarshi emasmisiz qarshi emasman yozing ismimni aynan qo'yib yozsangiz ham mayli toki odamlar hayotda quvonch va qayg'u mudom yonma yon yashashiga shuning uchun tirikchilik degani g'oyat og'ir mashaqqatli narsa ekaniga buni yengish bunga chidash uchun sabr toqat qilish lozimligiga yana bir karra ishonch hosil qilsinlar nomini sabrli bo'laylik deb qo'ysangiz yaxshi chiqarmidi yanayam o'zingiz bilasiz uka ha aytgancha men sabr deganda yerda uzalab tushib osmonga qarab yotaverishni yoki faqat allohdan najot so'rab mehrobga bosh uraverishni aytganim yo'q tinimsiz harakat halol mehnat bo'lmasa sabr tarki dunyo bo'lib qoladi yeling yuguring yaxshi topib yaxshi yeb iching yayrab yashang ana hayot faqat bu dunyo abadiy emasligini unutmang men oddiy haydovchining bosiqlik ammo ichki hayajon bilan aytayotgan gaplarini jim tinglab o'tirar goh uning sodda biroq bag'oyat haqqoniy falsafasidan hayratlanib qoyil degandek bosh chayqab kulimsirab qo'yardim xonim buni o'zicha tushundi akangiz shunaqa o'ziga yaqin olgan odamiga ko'nglini ochib nasihat qilishni yaxshi ko'radi aybga da yo'q yo' yo'q yo. bemalolik siz hijolat bo'lmang o'zi biz anchadan beri shu mavzuda suhbatlashayotgandik dedim men judayam to'g'ri gaplar bo'ldi gapim tamom dedi shamoil xotiniga onasidan arazlagan bola singari beozorgina qarash qilib suhbatimiz ana shu nuqtada nihoyasiga yetdi shundan so'ng yana bir necha kun davomida boshqa ko'p mavzularda qisqa qisqa suhbatlashdik keyin men shifoxonadan bir muncha oldinroq chiqadigan bo'ldim shamoil aka xayrlashayotib şey manzilini aytdi bir vaqt topib hovliga o'ting miriqib guring qilamiz dedi keyin gapining quruq manzirat emasligini isbotlash uchun qo'shib qo'ydi humoyiddinning to'yiga aytaman kelasiz albatta dedim shifoxonadan chiqib ketar ekanman kuz libosini kiygan oltin rang iliq yomg'ir yog'ar havoda iforli bir tarovat kezaradi adashmasam bu yangi asr birinchi kuzining ilk yomg'iri edi kitob nihoyasiga yetdi